loyihamizni bugungi sonini Rossiyaga ketaman deb nomladik. Spikerlar tanlayotganda ham aynan o'sha qishloqdan chiqqan, qiynalgan va Rossiyada o'zlari bor ishlab kelgan insonlar bor ichimizda. Men ishlab qolish bilan shug'ullanaman. Shu orqali bo'ldi, bo'ladigan ishlar. To'g'ri, umuman yo'q narsani o'rganib, shu o'zim yo'lim topib ketdim. Aka, men qurilish sohasida yurib, qishin yozini har doim ish topib 500-600 dollar minimal topishadi. O'zbekistonda shu pul topiladimi? Shu loyihani ko'rib, o'sha vaqtda men Moskvaga ketmoqchi edim. O'shanda o'rganish boshladim, hozir 300 dollar ishga kirdim dedi. Ingliztni o'rganish boshlaganimda bir do'stim ustimdan ozgina kulganday bo'lgan. Ey, ingliztni o'rganasan, sen Londonga ketasanmi degan. Londonga ham bordik, boshqasiga ham bordik. Mana bir bola uylanish kerak edi, qarz oldi, uylandi. Bir haftadan keyin qarzi uzish uchun Moskvaga ketdi, ishlagan. Ya'ni ochiq savol, ya'ni hozir aytishadi, sen meni ko'rmagansan. Davron aka, o'zingizga gapirib endi meni u deyapsiz, hatto siz meni kirmagansiz meni ko'chamga, to'g'risi. Timur aka, men maktabdan kelib, mol qo'y boqib yurgan va molni uyga qo'yib, daraga chiqib, kechpet mol uchun o'sha arpa o'rib, bir narsalar o'rib yurgan bola bo'lganman. Men bir necha yil buni ustida bo'lganman, ochig'i. U yerda qolsa 1.5 kimlik oladi. U yerda o'shini 500 dan minimal boshlashim mumkin. Ya'ni unga kezroq pul kerak. Shuni hisobiga yura ketmayaptimi? Lekin atrofimizda ko'p holatingiz aytasizki, mana 500 dollar, 600 dollar deyapsiz-ku. Lekin men ko'p tanishlarim, o'rtoqlarim Moskvadan kelganlar bilan qancha pul bilan kelding desam, oxirgi 2 oy biletimga pulim yig'dim degan holatlar ko'p ko'ryapman-da. İçimden yig'lam kelyapti. Men strokida g'ish otib turganimda meni kursdoshlarim, ya'ni sinfdoshlarim chiroyli kiyimlarda yuridiskiy kollejga o'tib ketishyapti. Maqsadimiz jamiyatda dolzarb bo'lgan yoshlar yechimini kutayotgan alohida mavzularni ilmli, ziyoli va mavzu borasida o'z fikriga ega insonlar ishtirokida erkin muhokama qilish, sabab, oqibat va yechimlarni tomoshabinlarga yetkazishdan iborat. Alohida mavzu loyihasi jamoasi xulosani faqat sizga qoldiradi. Alohida mavzu. Assalomu alaykum akalar. Alohida mavzu loyihasiga xush kelibsiz. Xo'p, bugungi loyihamizni bugungi sonini Rossiyaga ketaman deb nomladik. Ya'ni nima uchun bugun juda ko'p yoshlar, balki yoshi kattalar hamdir, Rossiyaga ketishadi va juda ko'p o'zbeklar. Men eng ko'p eshitgan gapim aeroportda o'zbeklarga qiladigan muomala eshitganman, juda ko'p. Hatto yaxshi ishlarga borgan odamlar o'zbekmi, Rossiyaning aeroportida yomon muomala qilinadi. Juda ko'p holatda deb eshitganman. Va ko'p borganlar bormaslik kerak. Borishdan iloji bo'lsa boshqa joydan ket. Charter reyslar orqali uchgan odamlar eshitganman shunaqa nimalarni. Ya'ni o'z umumiy Rossiyaga ketilayotganda tan olib aytish kerak, juda ko'p holatda o'zbeklar qora mehnat uchun ketadi. To'g'ri, balki biznesmen uchun ham borar, boshqa bir sabab. O'zi umuman nima uchun bizda aynan Rossiyaga qora mehnat uchun ketish, aynan qora mehnat uchun, balki ilm insoni bo'lib emas yoki boshqa bir sabab bilan aynan Rossiyaga ketish eng vigitni usul, eng oson uslubga o'xshab ko'rinadi. Nima uchun biz shu darajada, ya'ni faqat Rossiyaga borib ketadigan darajada bo'ldi? Ya'ni ular majburlikdan qiladimi? Yoki o'zi istab ko'proq pul topaman deb qiladimi? Vaholanki, agar oila qurgan bo'lsa, o'sha insonlar 6 oy, 7 oy, ba'zi 1 yil va undan uzoq muddatlab ketgan insonlar deyishdamiz. Shu kabi mavzuda bugun gaplashsak, ya'ni umuman qora mehnat, Rossiyaga ketish, uni muqobiliga aslida nimada qilish mumkinmi-da? Ya'ni ularda biz qora mehnat qilish yoki Rossiyaga ketishni masalan, hozir qaysidir ma'noda bu yaxshi emas deb ko'ryapmiz, lekin aslida halol usul bilan mehnat qilayotgan har bitta insonga Alloh rozi bo'lsin, uyiga, moliga baraka bersin. Lekin balki shular, shu insonlar vatanda yurib balki ko'proq pul topolar. Va men bilaman, shu gapimdan keyin O'zbekistonda kam pul topsa bo'ladi yoki umuman pul top bo'lmaydi, ham men kasbim kiyib yoki bunoqa joylarda o'tirib senga gapiryapsan degan gapni aytishim mumkin. Spikerlar tanlayotganda ham aynan o'sha qishloqdan chiqqan, eng qishloq qiynalgan va Rossiyada o'zlari bor ishlab kelgan insonlar bor ichimizda. Aynan shu tomondan kelib chiqdim. Hammamiz viloyatlardanmiz aslida. Ya'ni hamma qiyinchilikdan chiqqan insonlarimiz va Alloh taoloning fazli bilan bu joyda o'tiribmiz. Keling, o'sha mavzuga qaytsak, endi mavzuga yana ham kirsak, Rossiyaga ketish mavzusi. Nima uchun yoshlar, ba'zi yosh katta insonlar akalarimiz ham Rossiyaga ketishga majbur bo'lishadi yoki umuman Rossiyaga ketishadi?
majburiylikdanmi, ixtiyoriylikdanmi yoki boshqa bir sababdanmi, shu haqida to'xtasak avvalo. Ya'ni Rossiyaga kelishda maqsad nima? Va nima uchun ketyapti bu insonlar? Timur aka, misol uchun men o'ylaymanki, har birta mana qo'lidan ish keladigan odam birinchi navbatda ish qidirishga erinadi, ochig'i. Ya'ni misol uchun bitta o'rtog'im bo'lardi. Hozir aka qani, u odamlar Rossiyaga ish qidirishga erinadi deyapsiz? O'zbekistonda ish qidirishga erinadi. O'sha odamlar Rossiyada ishni qidirmasdan topadi va O'zbekistondan ko'proq oy oladi. Yo, endi qarang, men shuni aytmoqchimanki, hozirgi holatda uni bileti, o'ttagi to'laydigan nalogi, boshqa narsasini minus qilib tashlasangiz bor-ku, bu yoqda vigidnaroq. Aka, men qurilish sohasida yurib, qishin yozini har doim ish topib 500-600 dollar minimal topishadi. O'zbekistonda shu pul topiladimi? Aka, bemalol nimaga topolmaydi? Qiyin masala. Qiyin masala. Tan oling, aka, qurilishdan topish qiyin masala. Aka, qarang, professional bo'lsa bemalol topadi, aka, professional bo'lsa. Professional bo'lsa, endi qo'shsangiz topa to'g'ri. Aka, masalan, oddiy ish teruvchi bo'lsa, O'zbekiston, Rossiya baribir sizga nisbatan 3 barobar ko'p to'laydi. Aytilmoqchiki, Rossiyadagi mehnatni qilib, xuddi shu bir xil mehnat qilib, O'zbekistonda shu pul topsa bo'ladimi, deydilar. Bo'ladi nimaga? Bo'ladi. Yo'q, bo'lmaydi. Uni tan olib aytsam. Yo'q, bo'lar balkin. U Rossiyaga qaraganda ancha qiyin-da. Aka, men bir kunda shundoq atachentachaga 400 dollar berib yubordim, bir kunlik uchun aka. Bir kunlik shu 400 dollar berib yubordim. O'sha atachentani men bir hafta qidirdim, bilasizmi? Yo'q, usta, hammaning ishi bor, hammaning ishi bor. Viloyatlarda aka umuman topa olishmaydi usta, bilasizmi? Juda qiyin, usta qidirib yurishadi. Lekin hatto to'g'ri, lekin bitta oddiy unvonni qo'yishga ham biz nima bor? Telefon qilsa 3 kundan keyin vaqtim bor deb aytadi. To'g'risi ham-da. Bir tomondan shunaqa. Endi minaqa narsada mana bozor o'ziga yarasha qonun-qoidalari bor. Men juda bir kuchli tadbirkor emasman. O'zingiz ham bilasizlar, aytmoqchimanki, har birta bozorda ba'zi katta o'yinchilar bo'ladi-da. Ustalar orasida ham shunaqada, hammasini noni ham ko'p emas, hammasini zakazi ham ko'p emas. Ish qidirib yurganlar qancha? Siz chaqirgan odam telefon qildingiz, 3 kundan keyin, 4 kundan keyin vaqti bor ekan. O'shanga ko'pchilik odam o'shanga telefon qiladi-da. Tushunyapsizmi? To'g'ri gapirdim o'zi. Shunaqami? To'g'ri, to'g'ri. Ya'ni siz nisbatan yaxshi sizga telefon qilyapsiz. O'zbek tilida ozgina fikrim bildirishim qiyinroq. Ha, yo'q. Uni tushundim, lekin misol uchun hozirgi holatda to'g'ri Moskvada tayyor ish bor deyishadi. Ya'ni u olib kelib beradigan pul ham keladi. Ya'ni o'zini brigadasini yig'adi. Ustozlar aka, hozir umumiy yo'lda ko'p pul topish bo'yicha to'g'risini aytaman, muhokama yo'qda. Ochiq gap. Aynan o'sha ish uchun, ya'ni qarang, gapimiz bir joydan chiqsin avvalo. Aynan o'sha ish uchun O'zbekistonga qaraganda Rossiya ko'p pul topadi. Bu joyda muhokama to'xtataylik. Ya'ni bu ochiq konkret gap. Lekin aynan o'sha ish uchun nima uchun Rossiyaga ketishga rozi bo'lyapti yoshlar? Shu haqida gaplashaylik avvalo. Ya'ni vaholanki shu joyda rivojlanib, yanada ustida ishlab, hozir bu gapimdan keyin to'g'ri, menda o'sha pul ham yo'qdi deb aytayotgan yigitlar ham bo'lishi mumkin. To'g'ri. Va ular bugun ketayotgan bo'lsa, men ko'p ehtimol bilan aytaman, 80-90% ixtiyori bilan emas, majburlikdan oilani tebratish uchun ketyapti. Buni ham bilaylik. Atrofimda bo'lgan bitta voqeani aytay. Mana bir bola uylanish kerak edi, qarz oldi, uylandi. Bir haftadan keyin qarzi uzish uchun Moskvaga ketdi, ishlagan. Endi bu xoya havaslarga berilish faqat farzandni o'ziga bog'lamasdi, ota-onasiga ham bog'ladi. Ularga farzand jo'natardi-ku. To'g'ri, lekin uni orzu havas uchun farzand o'zini fido qildi, bo'ldi. Men o'zimda yaqin oila a'zolarimdan bitta bo'lgan holatda aytib bermoqchiman. Jiyanim, xolamning qizini, ya'ni xolam nevarasi bo'ladi. O'spirin vaqtida 16-17 yosh bola edi. Maktab tugatdi, ketdi. Sheremetova aeroportda ishlayotib, tomda ishlayotgan paytda yiqilib tushgan va o'sha zahoti o'sha joyda nobud bo'lgan. Ancha endi olib kelish, boshqa har xil narsalar muammosi bo'lgan o'ziga yarasha. Birinchi o'rinda nega ketiladi degan savol berdingiz. Shu bolani nima majbur qildi u yerga borishiga? Shu joyda ham, misol uchun oilasi yo'q, o'spirin bola, shu joyda ham noni yo'qmi degan savol bordi. Kimgadir shogird tushsa, kasbi yoki hunari bo'lmasa, kimgadir shogird tushsa, 2-3 yil, 4 yil minimal o'ziga yetarlisini topish mumkin edi. Lekin ketishga majbur qiladigan narsa orttira olmayman degan asosiy faktor bor. O'zbekistonda topganing kundaligingga yetadi. Orttira olmayman. Nega orttirish kerak? Ertaga uylanish kerak. Orzu havas bor, aytganda, yoki kimdir aytadi, chet elga borib ishlab kelsam, mashina olaman. Yoki uyimni ko'taraman dedi. Aynan Rossiyadagi holatni men aniq bilmayman. Borganman, ko'rganman, aytganda, aeroportdagi munosabatlardan o'tganman. Shunaqangi holat bo'lganki, shu darajada qo'pol munosabatda bo'lgandan ingliz tilida gapirishga majbur bo'lganman. Bu kabi keysni ko'rdim. Buni sababi ham bor-da, aka. Xuddi shu holatda, misol uchun, Stokgolmda yashayman hozir.
Stokgolmda juda ham o'zbeklar ko'p. Aynan qurilish sohasida ishlab yurganlar ko'p. Imkoniyatlardan foydalanmasdan asosiy maqsadi borib 1 yil, 1.5 yil, 2 yil noqonuniy holatda ishlab, noqonuniy deganimki, ishlashga ruxsat yo'q bo'lgan holatda ishlab. Davlat ushlab chiqarib yormaguncha yurishadi. Ko'p holatlarda juda ko'p aldanishadi, pullarini oldirishadi, haqlarini ola olmaydi. Ulardan so'rasangiz, gaplashsangiz, singlimni chiqarishim kerak, to'y qilishim kerak, mashina olmoqchiman, uy ko'taryapman. Asosiy shunaqangi narsalar. Mana siz aytyapsiz, aqda yuribdi, ishlayapti, bironsa qilyapti. Bizda, biz krugimizda mayli ko'rsa ham mayli, sabab o'zlariga ham aytdim yaqinda. Og'aynlarim bor, mana yaqin og'aynlarim haqiqatan ham juda ham yaqin birodarlar. Yoshligimdan birga yuribmiz. Hozirgi kunda ko'pchilik emasmiz, ko'pchilik qolmadik yana. Ayrimlar bilan 20 yildan beri og'aynman, to'g'ri, yoshligimdan beri. O'quv markazi ochish niyatim bor. To'g'ri, proyektlar borundan tashqari, o'zimning ishim bor mana yo'nalish bo'yicha. Menga mutaxassislar kerak bo'lyapti. Ingliz tilini bilmaydi birodtasi. Qani edi bilsa, birodtasini na til o'rgangan, na bir marketing o'rgangan, na birodtasi bir sayt ko'tarib bera oladi. O'z asosini olganda qo'limdagi ayrim ishchilar 3000, 4000 ham oladi-da. Oyiga 4000 oladigan bolalar bor mana ishlaydi. Undan ko'p oladiganlar ham bor. Keremsa, hammasi emas-ku, har holda o'sha hunariga yarasha oladi. Shu hunarni o'sha menda ishlaydigan bolalar 1-2 yilda egallashgan. O 15 yillik qanaqadir marketologlar yoki boshqa narsalar emas. Dangasalik sabab ketishadi ko'pchilik demoqchiman. Sabab qanaqadir hunar yo'q. Endi avvalan bor yoshga qarash kerak, chunki men Rossiyaga ketgan paytimda IT va hokazo degan narsa yo'q edi. Yo'q, uzru. Qishloqda o'sgan. Ta'lim tizimi o'zi natoshimi, ya'ni Toshkentda bo'lgan hamma sharoit Qashqadaryoning bir chekka joyida yoki Farg'onaning bir chekka joyida yo'q-da. To'g'ri. U yoshlar IT nimaligini bugun endi YouTube rivojlangan oxirgi 2 yilda bilgan bo'lishi mumkin. U ham kimdir tanib, o'sha kumirlar orqali, o'sha sohanichidan bilib emas. Va uni haqiqatdan balki umrida kompyuter ushlamagandir-da. Va yon atrofidagi hamma Rossiyaga ketib ishlaydi-da. Hali bir eshitgan edim, hali u hazil gapmidi yoki yumor uchun chiqarilganmidi, yo kesatimmi deb bitta mahallada hatto bitta chol o'tib qolsa, ko'mgani erkak kishi qolmaganda ayollar ko'mdi degan ma'noda-da. Ya'ni bu balkin kesatim ma'nosi aytilgandir, lekin shu darajada mahallalar borki, u joylarda hamma erkak pasport oldimi, Rossiyaga ketish harakat qiladi. Keyin yana bitta narsa-da shu joyga. Ya'ni hozir biz aytyapmiz, dangasalik. Ya ular balkin ya'ni inson yon atrofida eshitib qiladi aka. Ya to'g'ri, aytmoqchimanki, men muhokamaga sabab bo'lib turgan yana bitta mavzu, siz ham boy aytdingiz. Xo'p, aytdilarki, aeroportdagi holat. Aka, men Rossiyaga ko'p borganman. To'g'ri, bir marta ishlagani borgan bo'lsam, undan keyin pasti har yili 5 yil mobaynida, 4 yil mobaynida Rossiyaga borganman. Yo shouga boraman, yoki qaysi shogirdim olib boraman, nimadir hisobiga doim borib keldim. Har safar men uyalaman. Toshkent anaqasida gateda turishga. To'g'risida, qanaqa ma'noda umuman betartib turadi hammasi. To'g'ri, Rossiyaga boradigan odamlar haqida gapiraman hozir. Mana aytmoqchimanki, ko'pi boradiganlarning ko'pi men nazarimda dangasa bo'lsa kerak. Majburiy boradiganlar ham bor, haqiqatan ham. Lekin ko'piga boshiga mana misol uchun meni ham bitta tanishim yaqinda ketdi Rossiyaga. Men tushuntira olmadim unga. Yo'q dedim, men bu ishni qilsam bo'ladi yoki men bilan ozgina ishlasam bo'ladi. Men umuman hech qanaqa hunar yo'q bo'lganlar ham oddiy BTS ga narsalarni tarqatishini hisobiga 3 million, 4 million pul olyapti-da hozir. O'sha ishga ham yaramayapti-da. 200-300 dollar ustidan olish uchun Rossiyaga ketyapti hozir. Bor, oila bor. Aga, odamlar dangasa emas, balki ko'proq pul kerak bo'lgan uchun ketyapti deb hisoblaymizmi? Chunki qarang, bu yerda qolsa 1.5 million oladi. U yerda tez o'shini 500 dan minimal boshlashi mumkin. Ya'ni unga kezroq pul kerak. Shuni hisobiga yura ketmayaptimi? Bo'lishi mumkin bunaqa narsa. Просто men endi kim mana Rossiyaga borganim? Yo'q, hozir men aytayotganim shaxsiy fikr albatta. Ya'ni hozir shu muhokamani shu usul bilan qilamiz-da. To'g'ri, hamma shaxsiy. Kritika qilishim kerak. To'g'ri, ochiq shuning gapiryapman. Ya'ni siz gapingiz to'g'ri bo'lishi ham mumkin. Sizniki ham, sizniki ham, lekin meni vazifam bu yerda kritika qilish, to'g'risi. Siz gapingizga bo'lsam, men qarshi gapirishim kerak. Bo'ldi. Shuning hisobidan men savol beryapman, ya'ni u odamlar dangasalikdan emas, ya'ni xo'p, bu yerda 2 million topgandan u yoqda 500 dollar topgan yaxshi emasmi? Yo'q, o'zi asli yaxshi, просто men nima demoqchiman, okey. Men u yerda ham mana o'zbek bolalar bilan ishladim, tojik bolalar bilan ham ishladim. Ko'p o'qimishli emas. Ko'p umrida bir kitob o'qimaydi. U yerda yurganda ham
qaytib kelib o'qiyman yoki qaytib kelib bir narsa qilaman degan niyat yo'q-da. Niyatning asosiysi mana ko'pini to'y qilish, mashina olish, uy qilish va hokazo. To'g'ri, man nazarimda sal fikr jarayoni buzilganda, hali pulni olib kelib turib, misol uchun Rossiyadan 5 ming ishlayman, 10 ming ishlayman, kelib turib, o'sha pulga 6 oy yoki 7 oy yashab turaman yoki 1 yil yashab turaman, o'sha jarayonda men misol uchun qaysidir hunar egallayman. İngiliz dilini o'rganaman, o'qituvchi bo'laman yoki 3D Max o'rganaman yoki IT ni o'rganaman degan fikr bir chekkasidan ham o'tmaydi xayolni ko'p. Nima uchun o'tmaydi? Har qanday inson 3 ta narsani xohlaydi-da. Boy bo'lishdi, baxtli bo'lishdi, salomatli bo'lishdi. Birinchi o'rinda boy bo'lishni xohlaydi. İnsonni pulini ko'tarib, yashash standartini ko'tarmagunimizcha, u inson o'zini baxtli his qilishi juda ham qiyin va salomatlik, salomat bo'lishi qiyin narsa. Nima uchun shu narsani xohlaydi degan savol bo'ldi, chunki eng birinchi faktor boy bo'lishni xohlaydi. Bu ko'proq pul topganligi uchun ketadi. Endi nega ular bu yerdagi alternativalarni qidirmayapti? Nega internetdan foydalanmayapti? Mayli 10 yilga 15 yilga oldin internet yo'q edi, hozir bor-ku. Hozir aytaylikki, WordPressni o'rganasa, oddiy sayt qiladigan bo'lsa ham pul topish mumkin. Juda bo'lmasa boshqa sohalarda o'rgansa ham. Shu joyda bitta holat bor. Kasıp insan, poyafsal tikadigan inson kelarken de işten kelip kitap düşüp kitapga xarab oturarken doim okumasdan. Nega buni qilasan desa, meni kitap okuyapti deb oylasın, balam meni kitap okuyapti deb oylasın ve kitap okusun degan ma'noda. Ularni atrofidagilarda ana shunday insonlarning özü yok. Ularni atrofidagilarda ularda bilgani Rossiyaga borish, ular bilgani falonchi Rossiyaga bordi, keldi. Mashina oldi yoki to'y qildi, shunaqangi holatda. Bu birinchi narsa. Ikkinchi narsa, o'zim tanigan, shaxsan tanigan insonlar bor. Men bilan birga Stokgolmda farrosh bo'lib ishlagan holatda O'zbekistondagi mahalla ko'yiga, do'stlariga, boshqasiga farroshman deb aytmaydi. Keladi, kostyumimni kiyib, chiroyli bo'lib, bunaqangi kapalaklar taqib yurib, bu yerda yuradi. Nima qilyapsan sen? Men menejerman u yerda dedi. Shunaqangi holat. Ya'ni noto'g'ri narsa shakllangan, noto'g'ri ta'sirot shakllangan. U yerga boradigan odam qarz bo'ladi, boshqa narsa bo'lib olib ketadi. Borgandan keyin haqiqatni, haqiqiy voqelikni ko'radi-da. Keyin ko'radi, bo'ldi, shuncha qarz olib keldim, ishlab ketishim kerak degan narsa. Nega ketadi? Pulka. Nega boshqa ko'proq pulni qidirish alternativasini qidirmaydi? Chunki ana shu narsani ko'rsata oladigan odam yo'q. Menga o'zimga aytganingizdek sayt qilish kerak bo'lib, men yordam beraman shu narsani. Kelinglar birga qilaylik, faqatgina menga tushuntirgan narsamni qilib bering, pulini ham beraman degan yaqinlarim bo'ldi. Qiyin holat. Qiyin holat chunki atrofida o'shani bir xil fikrlaydigan, fikr almashadigan, ya'ni motivatsiya qiladigan holat yo'q. Xuddi shunday video montajchini ham topishga juda qiynaldim. Bor, yo'q emas, qila olaman deyapti lekin. Ha, qila olaman deydi. Ishonib hamma narsani topshirasiz. Mayli, harakati uchun berasiz. Harakati uchun pul hech qanaqangi muammo emas. Vaqt masalasi bor. Qilaman deydi, 2 hafta, 3 hafta kutasizda natija yo'q. Haftalik 1 bo'lib Hindistonga outsource qilasiz. Saytlarni ham boshqani hamda. Qaniydi O'zbekistonda shunaqangi yaxshi professional videograflar, hamma narsa bo'ladigan bo'lsa, outsource shu joyga qilsak. Yo'q shunaqangi. Men misol uchun Norvegiyadan turib outsource qilishga odam topa olmayman o'zim. Ya, unaqalar bor. Qimmat. Xo'p, akalar, hozir to'xtang, uzr, mavzudan bu uy qismini to'xtalamiz-da. Hozir men undan oldin beradigan savolim bor-da. Xo'p, qaranglar. Hozir aytayapsizki, veb nimani o'rgansa, ingliz tilini o'rgansa, boshqa narsa bo'lsa, o'zi Rossiyaga ketayotgan odamlarda ko'p qarasiz, moddiy ahvol u darajada zo'r bo'lmaydi-da. Tan olib aytaylik, to'g'ri. U orzu havas qiladi. Aka, to'g'risi, u uy, mashina bu ehtiyoj-da, birinchi darajali ehtiyoj-da O'zbekistonda. Nimaga mashina chunki buyumda sifatida ko'riladi bizda qimmatda chunki. Va mashina olsa orqasidan pul topish mumkin eng kamida kirakashlik qilib. Eng kamida va buni o'ylaydi-da va uy joy bu muhim narsa uylanish uchun. Bu birinchi ehtiyoj. Bu narsani masalan biz orzu havas deb degan narsadan chiqarib olishimiz kerak deb hisoblayman. Va o'zbek o'zi bitta farzandini uylantiradi-yu dabdabali to'y qilmaydimi? Ya'ni bu narsani men oqlamoqchi emasman, lekin bu narsani noto'g'ri endi hisoblayman, lekin shunaqa qiladi. Biz real ko'z bilan ko'raylikmi-da bu narsani? Ya'ni bunaqa qilmasin, bunaqa qilmasin degani bilan uni onalar, ayollar ko'rmaydi uni. Ya'ni ochiq gapida. Ya ko'rgani bilan bari bu fikrdan qaytmaydi. To'g'ri. Prioritet masalasida gap bor-da bu yerda.
mashinani yoki transportni nima uchun olyapmiz? Transport bu transport vositasi A nuqtadan B nuqtaga oboradigan vosita. Bu uchun alohida yangi patsalofan qora jentra bo'lib tonirovka qilingan bo'lishi shart emas. Shart emas. O'zi aslida shart emas. İkita narsaga to'xtalmoqchiman. Birinchi mana hozir gapirib o'tdik. Ketishlar sababini-da. Ketmasdan akam aytdi, mana siz aytdingiz, aytini o'rgansa bo'ladi, ingliz tilini o'rgansa bo'ladi. Xo'p, o'sha yashayotgan insonlarda o'zi avvalo birinchi o'rinda shunga sharoit bormi-da? Ya'ni ochiq savol, ya'ni hozir aytishadi, men sen meni ko'rmagansan. Davron aka, o'zingizga gapirib endi meni u deyapsiz, hatto siz meni kirmagansiz meni ko'chamga, to'g'risi. Qattanam bilardingizki, gapiryapsizki, men ingliz tilini sharoit yaratib berdim, maktabni ingliz tilida o'qitdimmi? Yoki yana atrofimda yaxshi ingliz tili o'qituvchisi bormi yoki dadam menga pul berib qo'ymadi, ingliz tilini o'qing, o'rgansam. Aka, aytingni qo'yib turing. Ingliz tili haqida gapiryapman hozir. Siz meni bu yerda endi qiynalib oilam boqaman deb kelsa, men dangasa deb aytyapsiz aka. İçim açıydı dedi, yapırsın. Şimdi, ben uzun aslımı da kaldı. Koçaya kırmayınca da dediniz. Aslında şu koçada yaşayacağım ama o zaman. Tabii, kanı yapabilirim şimdi. Zalçı 11. sınıfı bitirgenimden ki, hemen geldi Politeknik Üniversitesi'ye kırmak için bakıyorum ben. İnstitüt'e anlamına. Kiyin, Arim Sabıplı Gorasi'ye gittim. Ne mi ya? Doğrusu neysem, yaşlıya kılıp gittim ben. Ya o şunda yok, maksat izin miydi şunda? Hiç neresi maksat yok idi. Hiç kanaka maksat sikir dedin, pul topuşu çünkü iken durur siz. Yok, bu payda ben hayalım bir çekesini unutmayan pul topuşu çünkü ketiş. Ketiş niyat bariydi. Ketiş niyat bariydi. Ama şimdi bilmem... O halen git oteyim, onda sorun var. Siz Rus'tun yaşı bilgen insanınızı bu yaşı. Rus'tun yaşı bilgen. Ne mi ya, onda Rusya'ya gene mi maksatı ketiş? Bir kestin şim kiyip, kiyirgen bir Allah'a da işgiyen ne mi ya? Ki kurulur sohası bu yaşı, ne mi ketiş? Yok, şimdi mehtap beyinde bitirgen bolaydı. Başım bomboş idi o payt. Mən qanaqdır bir niyyət yox idi. Şəraitim zor məsələ idi. Hazır siz qarayın, rus dilli məktəbdə oxuyan? Yox, mən özbək dilli məktəbdə oxuyam. Rus dilini qaydan yaxşı öyrəndiniz? Özbəkçəni bilish üçün mən özbək dilini deyə 9 yaşdan gəpirəş başlayıram. Yox, mən siz uydurucu gəpirəsən. Ha, uydurucu gəpirəsənizlər. Onda sağ ol. Siz rus dilini yaxşı bilib, ziyoli bir ailədə ulğayıb, ziyoli deyə. Xo, mən nə deyib gəpirəm? Yəni siz aka nisbətən ilmli bo'lgan nimiz osonroq bo'lgan, rus tilini yaxshi bilgansiz-da. Yo, mana bunaqa momentda. Siz shunda ham ketdingiz-da. Endi siz viloyat chekkasidagi bir tumandagi bolani o'ylamang-da, aka. Popdanmi, Temurbek? Mahallam ko'rsin. Aka, siz rus tilini bilgan odam bo'lgansiz-da. Qora mehnat qilmasangiz mumkin edi-da. E, unaqa deyiladi-yu. Prosta bitta narsani boshlab, bitta narsadan boshlayman. Men rus tilidan o'zimni karyeram qurganim yo'q-ku. Siz hozir boy aytdingiz, u paytda ingliz tili yo'q edi, u paytda yoki misol uchun IT yo'q edi. Qanday men o'rganaman deydigan fikr aytdingiz. O'sha men o'zim hunarimni qanday o'rganishim kerak? Haligacha hech qaysi maktabda yo'q. Men eslab qolish bilan shug'ullanaman. Shu orqali bo'ldi bo'ladigan ishlar. To'g'risi umuman yo'q narsani o'rganib, shu o'zim yo'lim topib ketdim. Nu, bunaqada Rossiyaga ketishimdan oldin men o'zi ishlaganman. Men to'g'risini aytaman, men bunaqa bizda endi dadam hunari shu paytlarda Xaliddin ustaxonalar bor edi. Qo'llarda shogirdlar ishlar edi. Men ham shogird sifatida ishlar edim. Xaliddin ustaxonasida anaqa suvarka qilar edim, korpuslar tikar edim Xaliddinnikiga, stiklovata tikar edim. O'zi o'sha mehnat men uchun Rossiyadagi mehnatimdan sal qiyinroq bo'lgan deb o'ylayman. Sababi 6 sinfda ba'zi mahallalarda sinfdoshlarim o'tib ketsa, uylar edim ichkari kirib olar edim. Sababi yuzim qora, hani kuya bo'lgan, boshqa bo'lgan. Ichkari kirib olib bilishni xohlamasdim. Shunday joyda ishlab yurganim. I bundan tashqari keyin o'sha maktabdan keyin ishlar edim bu paytda. To'g'ri, unaqa ishlarga ko'nikkanman. Men qanaqadir undan ortiq bir boshqa ish qilmaganman hech qachon. Qattadir bir oq ko'ylak kiyib ishlamaganman yoki bir savdoda ishlagan inson emas edim maktab bitirgunimcha. Maktab bitirganimdan keyin universitetga kirgim kelmagan ochig'i. Uydagilar tayinlan deyishgan, men tayinlanganman. Bilmadim to'g'risi. Tortmagan oyog'im. Men hozir eslay olmayman sababini yoki aniq bilmayman sababini. Ikkitasidan bittasi. Lekin tayinlanish jarayonimda o'sha kursdagi, tayinlov kursidagi eng yaxshi studentlardan biriman edim. Matematika, ayniqsa geometriya zo'r ichardim, nimaga bilmayman. Keyin hammasini yig'ishtirdimda, uydagilarning qarshiligi bilan bo'lsa ham, ketaman deb turib oldim. Noyabrda ketdim, 2009 noyabrda. Bordim Rossiyaga. Xo'p, Vodniy stadion metrosida yashar edim. Kichkinagina bitta kabinkada yashar edim. Nima deydi? Konteynerda yashar edik. Staritelning konteyneri bor edi. Eski stroykada, hozir adashmasam, do'kon bo'lib ketgan. Haligi katta joy qurilishi edi. 8-mi, 9 kunda o'sha ish chiqdi. Zamoskvoretskiy degan ko'chadan. O metroda, prospekt Vernadskoy degan metro edi. Ertalab ozonda 5 ta turishim kerak edi.
Uyardık soğuklu yaman ekenle. Kanka barmayan basıyla minus 27'de işte soğuklu bu olandı. En kızı içkerde ne duş var ne hammam var. Köçede parketini alengilen kılıp şu soğuklu çoğumul içki macbur bugün. Kışta. Soğuk kışta çoğumullardık. Kup şimdi doğru dediğim bir hafta bir hafta çoğumullardım şunu kısabı. Şarayet yoğulengen için. İşledim rosa iyi. Uyardaki bir tikta adam yapıp battım enge. Tabii bana 10 yıl, 15 yıldan beri var yürüyen insanları gördüm ben. Uzbekistan'dan hem, Tacikistan'dan hem. Tacikistanlı bir erkeğe bile tanıştım. Ali Mardan edi ismi. O adam etti ki, o kış kekrama kaçsam, ben bu mesele kendisem, kırmıysam dedi. Sanki bu oldu. Şu pül görü geldi. Çünkü o pette ki, ben top ediyorum pülüm, cüdyam kattaydı benim için. Bir günde 20 hazı. Bir günde 1000 rubelden işleriydim. Razna rabochi bo'lganman, men ustamasiydim. Og'ir narsani tashlar edim, fiziki baquvvatlilik hisobiga. 20 tam olib chiqib, tush, bir narsani ko'tarib ber, va hokazo ushlab tur. I 26 kun ishlasak, rubl 20-26 bo'lgan. 26 rubl bo'lgan shunda. 1 dollar. 1000 dollar pul topar edim. Yarimdan ko'pi yillar edi. To'g'ri, men kinoteatrlarni ko'rmaganman. Har yakshanba dam olgan kunim obязательно shu oyligimni pasti yarimini ishlatib kelar edim. Kitob kelishmi, boshqa narsaga kelishmi, aylana Moskvani ko'rib, ashunaqa shunaqa o'tib ketgan uni. Qaytdim keyin to'g'ri qo'rqib qaytdim uyqa qaytishga. Men umrim shu yerda o'tishini ko'rib, ko'zim oldi kelib ketdi. Ba'zi odamlar yosh 55 da hali ham belini bukib yuribdi. Men o'zim yurtdoshlarim, O'zbekistonlik odamlar hammasi. 20 yil oldin kelgan, hali ham yuribdi shu yerda. Shuni hisobiga shu menga motivatsiya bo'ldi, qo'pol qilayotganda o'qishga tayyorlanishga. 6 oy o'qishga tayyorlanib kirib ketdim o'qishga. Shu bilan qaytib borganim yo'q. Lekin o'qish jarayonida ham og'ir mehnat qilar edim. Strokida ishlaganman, g'ish otar edim. Namangan tilida aytaman, maddu deydi unaqa odamlarni, mardikorlarni. Mardikorchilik qilar edik biz. Shu o'qishdan tashqari vaqt pul topish uchun. Shu. Chunki o'zim yashaganman. Aka endi mana siz rus tilini bilgansiz yoshingizdan, rus tilini bilib, nisbatan ilm olishga bo'lgan imkoniyat sizda bo'la turib borib Rossiyaga borib ishlab kelgansiz-da. Ha. Endi chekka bir joydagi yigitlarni uni borib kelishligini biz dangasalik deb hisoblash qay darajada to'g'ri? Ya'ni imkoniyat yo'ligidan ketyapti emasmi-kan deb o'ylayman-da ba'zida aka. Boshqa savol qo'ysam bo'ladimi? Xo'p, qo'ying. Ularni aybimi ketyap turgan desak to'g'ri bo'ladimi? Aybi. Mensa aybimi demoqchiman-da. To'y dangasaligi yoki o'sha yerga ketyap turgan yoki boshqa yo'lni ko'ra olmayap turganini ayb emas. Biz ayb aytaymiz jamiyatda. Ular demez. Biz o şu muammoni yechimini topishimiz kerak shu yerda. Yani açık gaplashimiz kerak ve belki o'ylayman qanchadir yoshlar mana şu videodan keyin Rossiyadan qaytib kelar va qanchadir yoshlar Rossiyaga qora mehnat uchun ketmasligini o'zi uchun eng katta maqsad qilib qo'yar. Da. Bugun shunga erishaylik. Yoki gap ota-onadanmikini? Misol uchun ota-ona san ishla, pul top degan tazyiqlar o'laroq qanaqadir men ketdim deb turib, balki o'sha ota-ona bu gapni aytmaydi. O'sha muhitdan ketish uchun ham, lekin rozi bo'ldi-ku. Ota-ona orzu, yo'q, bola orzu havas uchun ketadi. Bola onasini eng kamida orzu havasini, men shunaqa to'y qilsam, shunaqa narsada yursak degan orzu havas uchun ketadi. Juda ko'p holatda. Lekin atrofimda ko'p holatda siz aytasiz-ku, mana 500 dollar, 600 dollar deyasiz-ku, lekin men ko'p tanishlarim, o'rtoqlarim Moskvadan kelganlar bilan qancha pul bilan kelding desam, oxirgi 2 oy biletimga pulim yig'dim degan holatlar ko'p ko'ryapman-da. O'shanga siz aytayotgandek 500-600 dollar men to'g'risi juda kamdan-kam eshitaman Temur aka. Ya'ni bitta bola aytdiki, mendan kurs sotib olgan ekan, noutbuk ham bor ekan. Keyin menga ishlarini tashladi. U hududim zo'r ishlaringiz dedim. Siz dedim, Moskvada nima qilasiz? Qurilishdaman. Necha pul topasiz desam, menga sof qoladigani 2,5 million, 2 million dedi. Bu bilimingiz bilan aniq topasiz dedim. Siz keling, men ishga olaman dedim. Aniq topasiz dedim. O'zbekistonda. Ha, O'zbekiston o'zida. Ya'ni qachongacha biz insonni o'zini eksport qilamiz? Bilim eksport qilishimiz kerak. Uni bilimi, ya'ni tortibotdi demoqchiman. Ya'ni eng alam qilgani qo'lidan ish kelib turgan bolalar o'zi ham Moskvaga ketib qo'yibdi-da, uni sababini men bilmadim lekin. Nima uchun ketayotganini bilmadim ochig'i. Ya'ni aytmoqchimanki, to'g'ri Temur aka siz aytdingiz, haqiqatan bilim olish imkoniyati yo'q, pul kerak bo'lsa majburan ketadi, lekin men ko'rayotgan narsa atrofimizda qo'lidan ish keladigan, ya'ni O'zbekistonda shu pulni topish mumkin bo'lgan insonlar o'zi ko'z yetmasdan ketdi. Xo'p, aka endi sizga o'sha savol beraman. Siz Toshkent shahridan kelib misol aytayapsiz-da. Ha, to'g'ri. O'zbekistonning bir chekka joyi. Chekka bir tuman. Ta'lim nisbatan Toshkentga o'xshagan sharoiti yo'q umuman. Elektr kerak bo'lsa o'chib yonib turadi. Gazdan umidni uzgan joylar. O'sha 2,5 million topa oladimi? Temur aka to'g'ri, u pulni topa olmaydi.
Lekin bu hech emas. Chunki misol uchun meni o'zimni qarindosh urug'larimda, atrofimda Rossiyada, Rossiyaga borib, kelib ishlab yurganlar ko'p bo'lgan. Lekin ishoning, biron marta meni xayolimga Rossiya ketib ishlash degan narsa bo'lmagan. Zarracha bo'lmagan. Men o'zimni boshqa bir davlatda tasavvur qilib ko'rmaganman ishlash. Menda bitta maqsad bo'lgan. Hech bo'lmasa o'zim qiziqadigan bir grafik dizaynerlik orqali bir pul topish. Endi absolyutor aka ko'rayotgan odam aytishi mumkin, o'zi siz o'zi qiyinchilik ko'rgan odammisiz. Shu ya'ni prosta shu gaplar gapiryapsiz degan bo'lsa. Timur aka, men maktabdan kelib mol qo'y boqib yurgan va molni uyga qo'yib, dalaga chiqib, kechpet mol uchun o'sha arpa o'rib, bir narsalar o'rib yurgan bola bo'lganman. Men bir necha yil buni ustida bo'lganman, ochig'i. Haqiqatan boqmagan narsamiz qolmagan. Va biz hattoki kollej tugatganimizdan keyin pul topish maqsadida shu oddiy mashinaqa bir nima deydi, o'sha kunlik ishlar bo'ladi-ku. Shunaqa kunlik ishlar bilan misqollab pul yiqqanmizda, lekin biror marta biz men katta pul topaman, menda orzu havas bor. Meni bitta orzuim bo'lgan, noutbukim bo'lishligi degan orzu bo'lgan. Men shu orzuim anosida o'zimga kapilkalarim bo'lardi, tushunasiz? 100 so'm, 1000 so'm qilib shunaqasi pul yiqqanman. Ya'ni meni maqsadim tayin bo'lgan, men noutbuk olishim kerak bo'ldi. Nima uchun noutbuk olishim kerak? Chunki men Photoshopga qiziqaman. Photoshopda nimadir qilishga qiziqaman. Va o'sha Photoshop o'rganib turib, katta mehnatni arzimagan pulga qilishga tayyor bo'lganman. O'sha fikr sizda qachon paydo bo'lgan? Ya'ni katta mehnat Photoshopni qachon bilgansiz? Aytmoqchi bo'lganim, o'sha yoshda yoshlar shuni bilmaydi-da, aka. Bilmaydi. Shu joyi ham bor-da. Menda bitta maqsad bo'lgan, ba'bir o'sha nimagadir erish uchun pul topish. Va pul topish uchun men atrofimdagilarga men bob ish bo'lsa, etsanglar men qilaman degan holat bo'lgan. Shunda menga yetishganki, bitta bola bor, to'ylarda yuradi, unga shogird kerak. Keyin borganmanda san degan After Effect yoki bir Premiere Pro degan dasturlar bilasanmi degan. Men yo'q, bilmayman deganman. Sen o'rgana olasanmi degan. O'rgana olaman deganman. Keyin uyga borib, o'sha odam olib bergan kompyuter bo'lardi. Adashmasam 1 million 100 mingga olganmiz o'sha vaqtda. 1 million 100 mingga kompyuter olganmiz. O'sha kompyuterni bir hafta davomida After Effect o'rganganman. Bir hafta davomida, bir hafta ichida After Effect'ni o'zim faraz qiling, After Effect degan dasturni birinchi marta eshitib turishimda yozdim After Effect.exe. Ko'chirib oldim, o'rnatdim. 0 man, tasavvur qiling, 0 man. Internetim endi shunaqa oqsavatdi, shunaqa oqsavatdi internetim, ko'chirdim. Endi YouTube'ga kirdim. Bilaman, YouTube degan bitta platforma bor, ichida videolar bo'ladi. Men ishonmayman, ishlatmaganman. Endi kirdim. Video uroki After Effect sinula. Rusini ham uncha bilmaysiz. Rusini ham uncha bilmayman, lekin tushuntiribman, misol uchun nimaligini fahmlab aytaman. Balki u vaqtda boshqacha yozgandirman yoki kimdan so'ragandirman. Xullas yozdim, keyin bir chetdan ko'rdim, 7 darslik bor ekan. Bir chetdan ko'rib, u ruschani ham bilmayman. U nima xatti-harakat qilsa, men shuni qilyapman. U nima qilsa, men shuni qilyapman. Keyin bir hafta oxirida u insonga men proyekt tayyorlab berdim. Mana men buni qildim dedi. Bo'ldi dedi. Davay endi to'y montajini qilasan dedi. Tushundingizmi? Ya'ni men уже to'y montajini qilishni boshladim. Aka, buni majburlikdan qilganman, ochig'i. Keyin kamerani tushuntirdi. Mamutdan yoqasan, senga qilasan, mana o'chirasan. Xullas, to'yga chiqdim. To'yda yuribman. Adam o'sha to'yda. Birinchi marta to'yga ishoning Temur aka, bu men uchun juda ichim g'ash, chunki o'shanda men shomni mashinada o'qiganman-da. Kamerani qo'yib shom, endi menga ishoning shu darajada alam qiladi. O'sha vaqtlarda men haqiqatan bir o'zimni taqodor deb bilardim. Hozirga nisbatan o'sha taqodor edim, lekin majburlikdan bordim. Birinchi marta to'yga kirishim shu stollar aroq bilan to'lgan, raqqosalar o'ynayapti. Men ya'ni fahsh ichida men fahshman his qilib turibman. Tasavvur qiling, bir namozni qazo qilmasdan mashinada o'qiydigan, mashinada o'qishga tayyor bo'lgan bola uchun bu qanchalik fahshichilik o'zini his qiladi. Shunda ichimdan xo'rligim kelganda, Temur aka, xo'rligim kelgan, nahotki shu arzimagan shu 100 ming so'm pul uchun. 100 ming so'm katta pul aslida. Lekin ochig'i bu narsalar uchun insonni fahsh ichida bo'lishligi uchun to'g'risi o'zim gap ko'rmaganim uchun men shu pul uchun shunaqa ish qilib yuribmanmi, majburlikdan qolmanmi deb turib, noiloj uchun kamerani aroq yoniga shunaqa qo'yganmanda, shunaqa yig'lab duo qilganman. To'y bo'yapti. Ey Alloh deganman. Menga deganman shunaqangi kasb berginki, men o'tirib pul topay deganman. O'tirgan holimda, ofisdan chiqmagan holimda pul topay deb duo qilganman. Bir haftadan keyin Maksim Chirchiq zavodiga grafik dizaynerlik ishga taklif qilishgan. Mana shu grafik dizaynerlik qilishimni kimdir bilgan, etgan,
Keyin meni chaqirishgan, grafik dizaynda tanqis bo'lgan o'sha vaqtlarda. Bu masalan, Maksim Chirchiq ishga kirish uchun 3 yil staji bor. Aynan men marketolog anonsi kirganman. Tushunasizmi? Bo'limiga, upravleniyega kirganman. Ingliz tilini bilish kerak, 3 yil staji bor va institut bitirgan bo'lish kerak. Meni 3-chalasi ham yo'q. Va u bitta ispan bilan savol-javob orqali kiriladi. Xullas, Alloh shunday to'g'lab qo'yganki, savol-javobga ham kirmaganman, 3 tadan bittasi ham topilmagan, sen ishni bilar ekansan deb shunda meni olib kirib qo'yishgan. Va 1 yil ishlaganman yo'q. 1 yil ishlaganman. Kostyum ishimda yaxshi anoda yurganman, lekin menda bir orzu bo'lardi 3D Max dasturini o'rganish. O'shanda menga bir yigitdan telefon bo'lganda Mansur Murod degan bitta inson bor, shogird olar ekan, 3D Max o'rgatar ekan deganda eshitishim bilan bo'ldi, maqsad qilib ko'raman deganmanda, shunda o'sha kun arizamni yozib, adamga telefon qildi, ishdan bo'shasam maylimi deganman. O'sha bo'sha bo'lganman, ariza yozganman. Menda muhabbat kuchli bo'lgan 3D Maxga. Va shu bilan 3D Max o'rganib, o'sha duoim ijobat bo'lganini men aniq bilaman. Mana haligacha o'tirib pul topamiz, hatto uxlab pul topadigan darajaga yetib kelganmizdi. O'sha duo ijobat bo'lgan. Va men o'sha to'yga chiqishimni majburlikdan, ya'ni pul topish uchun shu narsani qilganman. Lekin xayolimda bir burchiga kelmaganki, o'sha Rossiyaga ketib ishlash degan narsa bo'lmagan, chunki mendagi iqtidor nimadir qasd qildimmi, qunt qildimmi, uni tez qanaqadir qisqa muddatda o'rgana olishim bilganim uchun o'rganib, bir haftada o'rganib, shu tarix bo'lgan menda. Ya'ni shundan shu vaqtgacha yetib kelganmiz. Men shundan kelib chiqib aytamanki, hozirgi yoshlar menga ko'p yozadi, maslahat so'raydi. Ya'ni menga ko'p shunaqa variant bo'ldi deydi. Ya'ni Absotar aka, men hozir Moskvaga ketib ishlamoqchiman 1-2 yil deydigan bo'lsa, men ularga aytamanki, ming qanaqadir Alloh taolosi rizqi yozib qo'ygan. Ya'ni ming nima bo'lgan taqdirda ham buni variant qilib qarash kerak emas demoqchiman. Bu narsani o'chirib qo'yish kerak. Men qiynalsa ham Alloh taolo baribir najot beradi deb o'ylayman. Bu yerda kamroq topsa ham. Bu yoqdan kamroq topsa ham, ishoning Timur aka, bu yoqda o'ta kam topsa ham borki, baribir o'sadi, rivojlanadi. Lekin bu yoqda qolishligi uni plusiga ishlaydi, uni foydasiga ishlaydi. Chunki bu yoqda erkinroq yuradi. Bu yoqda hurmatda yuradi. Va bu yoqda atrof muhit boshqa narsalar orqali nimagadir erish imkoni bo'ladi baribir. Ya'ni kam topsa ham baribir topadi o'sha pulni va yig'ishligi mumkin. Chunki O'zbekistonda misol ochiq, misol uchun ochdan o'lganlar yo'q. Lekin men sabr qilishini xohlayman. Ya'ni u yoqqa borib risk qilgandan ko'ra bu yoqda sabr qilishini xohlayman. Chunki sabr qilib turib ko'pchilik bilganman. Misol uchun hattoki Moskvada ishlab turib, bu yoqda sabr qilib turib zo'r narsaga erishib ketganlar bor. Bu yoqda zo'r topib Moskvaga ketib yomon natijaga kirib ketganlar bor edi ochiq. Menga eng alam qilgani yosh yigitlar Moskvaga ketyapti. Va u yoshlarda ochig'i Timurga imkoniyat bor, chunki u yoshlar to'g'risi kompyuter klubiga borib pul to'lab o'ynab yurgan bolalar ham ko'pda uning ichida. Ya'ni ular biron bir internet uchun pul topa olishadi, chunki ularning qo'lida bor-ku, aka smartfoni bor-da. Kamida internetga kira oladigan, YouTubega kira oladigan smartfoni bor-da va ming qiyinchilik bilan bo'lsa ham o'sha telefon orqali nimadir o'rgansa bo'ladi, chunki ochig'i telefonni o'zida syomka qilib montaj qilib yurgan bolalar bor-da. Montaj qilib nimaga erishib yurgan bolalar, ya'ni bu narsaga telefon imkoniyati yetarli. Ya'ni bu narsa ochig'i bahona bo'lish kerak emas. Ya'ni bir inson qo'lida smartfon, telefon bo'lib turib, men majburlikdan Moskvaga ketyapman deyishligi, chunki bu men anovda bo'ylayman. Sal nima deydi? Ja u tomon bo'lib ketmayman demoqchiman. Ya'ni qo'lida smartfoni bormi, interneti bormi, nimadir o'rgana oladi demoqchiman. Ya'ni hech bo'lmasa info, ma'lumot olishligi mumkin. Ya'ni har bitta insonning ichida to'g'risi bir qanaqada qobiliyati bo'ladi. Bu narsani shakllantirish kerak. Va men ijtimoiy tarmoqlarda ularni aktiv bo'lishini xohlardim. Chunki bilimli insonlarda info ma'lumotlar olsin, o'rgansin, ko'proq kitob o'qisin va u nimadir yechim bo'ladi baribir aka. To'g'ri, hozir men bitta bolaga, mana menda noutbukim yo'q, menga nimadir maslahat beringsa, men unga sen buni qil, buni qil, buni qil, zo'r bo'lasan deya olmayman. Lekin men bir narsaga ishonaman. Ketgandan ko'ra O'zbekistonda qolib turib nimadir o'rganib tursin, baribir nimadir bo'ladi Temur aka. Menda ham shunaqa bo'lganda kimdir siz olib chiqib ketadi. Kimdir, mani o'zimda ko'p bo'lgan holatlar. Qaysidir bola oddiy kompyuterda, oddiy telefonda nimadir qilib yurganini ko'rib, misol uchun Sayyod fotografimiz faqat telefon rasmga olardi. Biz unga 10 ming dollar investitsiya kiritdik. Temur aka, ya'ni nima sabr qildi u, nimadir bo'ladi demoqchimanda. Ya'ni men unga hozir aniq 100% san qolsang, mana bunaqa bo'lib ketasan, mana bunaqa foyda topasan deya olmayman, lekin bir narsaga ishonaman. Agar sabr qilsa, harakat qilsa, qattandir baribir yechim chiqadi Temur aka, bu aniq. Chunki sabr orqasidan ko'p narsa erishsa bo'ladi. Men bunga aniq ishonaman. Chunki atrofimga menga kelgan odamlar shu vaqtgacha nima qilgansan desa, nima tarixini aytib bersa, sabr qilib kutganlar bo'lib chiqyapti-da baribir.
Çünkü iltimos qilaman, nimadir tez qaror qabul qilib Rossiyaga ketgandan ko'ra, nimadir o'rganib, nimadir ustida harakat qilib turishlik kerak va u albatta yaqin oylarda, qisqa oylarda uni hayotiga bab o'zgarish kiradi. Chunki men faqat ko'rgan narsalarim shu bo'ldi. Smartfon haqida aytdingiz, eng qiziq narsa bor, YouTube'dagi eng mashhur insonlardan biri Mr Beast degan bor. 90 million obunachisi bor. Shu odam 26 yosh. Bo'lib, birinchi 100 mingta abonentini olguncha hamma videosini smartfonda oladi va smartfonni montaj qiladi. 100 mingta abonentgacha. Smartfon bo'lganda, misol uchun YouTube'da hozir juda ko'p narsani o'rgansiz bo'ladi. Misol siz After Effects ni o'rgandingiz, Photoshop ni o'rgandingiz. Shaxsan men o'zim shu har qanaqangi narsa, juda ko'p narsa o'rganganman. Veb-sayt qilish bo'ladimi, Photoshop mi yoki Premiere Pro mi, har qanaqa o'zimni sohamda ham ko'p narsa o'rganganman. Agarda shu videoni ko'rib turgan insonlar bo'ladigan bo'lsa, demak bu insonda til o'rganishga ham, IT o'rganishga ham hamma tomonlama imkoniyati bor. Chunki YouTube orqali ko'radigan bo'lsa, YouTube'da bilimlar yetarli. Mening fikrim, ijtimoiy tarmoqlarda ko'p vaqt sarflash kerak deganda, foydali vaqt sarflash kerak degan jihatni qo'shib ketmoqchiman shu joyga. Ijtimoiy tarmoqlardan foydali, ya'ni samarali foydalansa bo'ladi bilim olish orqali. Juda ham yaxshi narsa. Endi nega shunaqa qilish kerak? Bunga sabab nima deydigan bo'lsa, qayerdan boshlandi o'zi? Ildizi qanday bo'ldi deydigan bo'lsa, men o'zimni hayotimdan bo'lgan bir voqeani aytib bermoqchiman. Siz aytgandek, bu yerda kostyum shimda kiyib o'tirib olibsizlar, gapiryapsizlar deydi. Men o'zim 6-sinf dedingiz, o'shani esimga tushdi. 7-sinf haligimda qishloqda yashaymiz. Onam bilan turaman. 3 metrga 3 metr uyda, qishda sovuq, oynalar salofan qo'yilgan, o'tin yoqamiz. Tunda o'tin yoqish uchun dalaga chiqib tut kesib kelamiz. Shu darajada. O'tinga pul yo'q, ko'mirga pul yo'q. Otam professor. Onam oliy ma'lumotli o'qituvchi. Maktabda dars beradi fransuz tilidan. Ammam va uni xo'jayini Novvoy. Rossiya haqida gapiryapmiz. Ular Farg'ona viloyati Uchko'prik tumanida qishloqda yashaymiz. Kattagina yas qishloqda Toshkentga kelib novvoychilik qilishadi. Kimdir novvoyxonasida ishlaydi, shuna qilib. Topadigan puli professor puldan ko'p edi. Professor puldan ko'p edi. O'sha paytda ham menga o'g'li kelib aytdi, "Aka ketdi, yuring novvoyxonaga. Ishlaymiz." O'sha paytda onamga aytdim, "Onam, men sizga yordam berish uchun sizga yordam berish uchun Toshkentga novvoychilik qilaman." Shunda onam aytganki, "Bolam, siz men mana hozir emotsional holat otam olimdan o'tgan bo'lganicha o'shani ba'zi eslasam shunaqa qolib ketib qoladi. Uzr. Xulosa o'shani onam nima degan? "Bolam, siz ilmli odamni o'g'lisiz. Kitob odam qiladi sizni." Sabr qiling, kitob tushing. Shu gap to'g'ri chiqdi. Va barcha onalar farzand uchun shu gapni aytishsa. Shu gapni aytish kerak, to'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri, zo'r. Ota-onalar ko'pincha o'zini orzu havasi uchun farzandni qurbon qilib qo'yadi. Bilib yoki bilmasdan. Va men so'ragan bo'lardim ota-onasidan, ota-onalardan, ya'ni siz yaxshi to'y qilishingiz yoki insonlar uchun kilolab go'sh yoki osh damlashingiz kerak emas. Ya'ni u insonda hayotini go'zal qilib qo'ymaydi aslida. Farzandingiz uchun masalan agar u yigit bo'lsa, soliha bir yor topib berishingiz uni baxtli qilishi mumkin yoki qo'liga bir kasbli bo'lguncha yoki bitta tilni mukammal o'rganguncha uni olib borishingiz uni baxtli qilishi mumkin. Lekin Rossiyada olib kelgan pulini sanab qo'shnilarga maqtanganingizda undan foyda yo'q. Va buni onalar buni eshitsin, buni tushunsin. Buni tushunsin va ming afsuslar bo'lsinki, shu yoshlarning ishi faqatgina 1 yil Rossiyada va 15 kun O'zbekistonda bo'lib qolgan. Shu bilan maqtanyapsiz bugun bolangiz. Balki bugun majburlikdandir, lekin bu maqtanadigan narsa emas. Eng achinarli jihati shuki, o'sha 1 yil Rossiyada yurib 15 kun shu yerda bo'lganlarda farzandlari bor-da. Oylik chaqaloqlari bor. 1 yosh, 2 yoshli yosh bolalari bor-da. Ilojsizlikdan ketiladi, lekin haqiqatan ham ilojsizlikmi? Umuman hech qanaqangi yechim yo'qmi bu narsaga? Menimcha bor. Men optimist insonman. Menimcha bor. Yechim bir tomonlama bo'lmasligi mumkin. Bir qancha bo'lishi mumkin.
Lekin meni fikrimcha yagona yechim biz qutqaradigan narsa bu bilim. Bilim orqali borishimiz kerak. Hozir Behzod aka biz yechimlar bo'yicha alohida to'xtalamiz. Endi avvalo ya'ni ketmaslikning yo'llari haqida alohida to'xtalamiz va bundan avval siz aytib o'tdingiz Davronbek aka nima uchun ketyapti? Tashladingiz o'sha savolni. Yo'q, ketish masalasini men boshqacha ko'tarmoqchi bo'ldim. O'zi ketishning nimasi yomon? Xo'p, men siz konkretni shu joyni yoritib bersang yaxshi bo'lar. Ketish nima uchun yomonligini men o'zim yomonmish. Aka, millatni mardikor qilib qo'yamiz. Qo'pol chiqsa ham aytaman. Endi qo'pol variantini aytayotgandirman, men uzr, lekin u insonlarda umuman shaxsiy g'arazim yo'q, shaxsiyatga g'arazim yo'q men hozir aytayotgan gaplarimda. Va u insonlar agar oilasini ketaman deb ketgan insondan, oilasini boqaman deb ketgan insondan Alloh rozi bo'lsin. Lekin yechim bor. Ketmasligining yechimi bor. Va qaytishda ham yechimi bor. U joyda ishlamaslikda ham yechimi bor. Lekin ketishlikning eng katta yomon tomoni millat shunga o'rganib qoladi. Aslida buyuk ishlarda qilish mumkin bo'lgan bu motivatsion gaplar emas. Biz rostdan haqiqatdan bundan yaxshiroq ishlar qila olamiz. Ya'ni biz bunga loyiq emasmiz deb hisoblayman. To'g'ri, biz tarixda xatolar qilgandirmiz. Boshqa bir narsalar, ya'ni endi buni gapirganda yoki kimdir buni qilib bersin degandan umid yo'q. Ochig'i. Ya'ni buni birdan 2 million odamni hukumat olib kelib qo'ya olmaydi. Buni ilojsiz bir narsa. Men shunaqa deb o'ylayman. Lekin ketish dedingiz, ketish yomonmi? Shaxsan men O'zbekistondan chiqadigan, emigratsiya qiladigan hamda ishlagani borganlarga umuman qarshiligim yo'q. Men ketishni tarafdoriman qaysi jihatdan. Bizda 40% aholimiz 24 yoshdan kichkinalar. Potensial juda ham yuqori. Lekin qanday mehnat uchun ketyapti? Xuddi shu. Qora ish uchunmi, qurilishda ishlash uchunmi, kimgadir xo'r bo'lish uchunmi, o'zini haq-huquqini bilmagan holatda kimgadir aldanib qayerdir qamalga olish uchunmi? Men xohlardimki, ilmni eksport qilaylik. İlimni eksport qilaylik. Yevropa, men g'arbda yashayman. İlimga ehtiyoji juda ham katta, yoshlar ehtiyoji juda ham katta. Sog'liqni saqlash sohasida ishlayman. Sog'liqni saqlash sohasida ishchiga ehtiyoj juda ham katta. Hamshira yo'q, topish juda ham qiyin, ayniqsa koronavirus paytida juda ham qiyin bo'ldi. Shifokorniki qo'yaverasiz. Germaniya atayin davlat miqyosida programmalar ochyapti, chet eldan sog'liqni saqlash sohasida, shu sohadagi insonlar kesin ishlasin, osonlashtirilyapti. Nemis tilini oldin qattiqroq so'rashardi, hozir yana ham pasaytirdi. Til o'rganib, bilim olib turib, shunaqa yo'llari ham bor. Rossiya yechimi, faqatgina Rossiya bo'lish kerak emas. Masalan, uchun bilimli insonlarni mutaxassis bo'lish kerak emas. Bilimli bo'lsin, g'arbga eksport qilaylik. Jismoniy mehnat uchun emas, aqliy mehnat uchun eksport qilaylik. Bu boshqa masala. Endi bu boshqa masala. Ya'ni tez yurib ketib qolyapman. Bu zo'r masala. Ya'ni biz shuni istaymiz. Ya'ni hozir masalan men birovni masalan Rossiyaga ketamiz endi men barcha Rossiyaga ketayotgan odamlarni taqiq qilmoqchi emasman. O'rnida muqobala bo'lib turib yoki iloji bo'lib turib yana yangi yigitlar bugun pasport olishi bilan Rossiyaga chopayotgan yigitlar haqida gapirmoqchimanda. Dardimizda ular. Chunki ertaga ketadi. U yerda 500 dollar topadi, O'zbekistonda 2 million so'm topish uning uchun zerikarli bo'lib qoladi. To'g'ri, o'sha 2 millionni sekin-sekinlik bilan 1 yil, 2 yilda 5 million qilish mumkin edi, lekin u yoqqa borsa qat qiyinroq mehnat turdi, lekin birdaniga 500 dollar topyapti va bu yoqda endi zahmat chekmay qo'yadi. Dardim shu hozir. Bilaman, qo'shimcha qilay. Bitta veb dizaynerimiz Moskvaga ketaman dedi, ya'ni bitta firmani qo'lida ishchi bo'lish ketaman dedi. Men aytdimki, men dedim, seni o'qitdim dedim, noldan o'qitdim dedim. Notebook'a verdim, kompyuter verdim. Sen dedim, senden ben hiç kanaka fayda koymayayım dedim. Sen dedim, Avrupa'ya intil dedim. Amerika'ya intil dedim. Ben ertege bitti bağlanı, ben üniversite kırdım, 4000 dolar okuttum, kompyuter verdim. O bana Moskva'ya gitti dedim, ben fakirlenemem mi dedim. Mesela çünkü, oğul katta kızız, onu ülentiriz. Bir de kelin keledi. Kız katta kızız, onu üzeriz. Bilsem çünkü yok şeydi. Ben dedim, kız katta kılmadım, aşağı dedim. Men ko'radigan narsa dedim, sen dedim, O'zbekistonda qo'lingni ish keladi. Marhamat, men seni reklama qilib beraman. Jamoa to'pla va O'skinda katta dizayner bo'lganda men faxrlanay dedim. Mana shu bolaga men insta kiritganman. Mana hozir katta UX bo'yicha, misol uchun veb dizaynerlik bo'yicha katta anoga nima deydi?
katta loyihaga aylandi, men faxrlanaman yoki sen qanaqadir Google ishga kirgin, men faxrlanaman, maqola yozing. Hozir men kamida sendan faxrlanishim kerak, eng kamida undan faxrlanishim kerak. Men Timur aka nima deb yozaman? Bitta bolaman o'sha Rossiyaga jo'natdim, ishlagan deb yozamanmi? U men unda o'sish ko'ryapman ochig'i. Ya'ni men ochiq aytdim, men qiz katta qilmadim dedim, men erkak katta qildim dedim. Sen rivojlan, men ko'ray shu narsani dedim. Menga faqat shu ana beradi dedim, rohat beradi dedim. Va hozir haqiqatan qo'lidan qanaqadir IT dasturlash keladi, men iltimos qilaman, mukammallashtirib Yevropa yoki Amerikaga harakat qilsin. Mana oddiy misollari, o'zi bu mavzu yana ham kelardik. O'zbekistonda turib yigitlar Upwork, ya'ni freelancer saytlar orqali soatiga minimal 10 dollardan ishlayotgan bo'lardi, bilaman. Bir oyda men yaqinda bitta yigit haqida eshitdim. Bir oyda uyda o'tirib, uydan chiqmagan holatda 4000 dollar topgan. Bu eshitgan minimal summamdir. Bunaqalar ko'p. Juda ko'p. Men o'zimdan misol qilib bitta o'z startap bo'yicha ishlayapman hozir. Toshkent, uydan turib ishlaydi. Siz aytgandek, o'sha UI UX bo'yicha ishlayapti, web dizayn deylik. Bitta varog'iga 50 dollar olyapti. Shunaqa, o'rtacha shunaqa qilishadi. Bitta varog'iga 50 dollar olyapti. Men rozi bo'lib beryapman onarsan, chunki ish yaxshi. Ish yaxshi. Aytayapti, aka, menda bu yoqda katta-katta proyektlar bor. Bitta proyektni ishlayapman, 18 ming dollarlik proyektni ishlayapman. Sizni ishingizda kechqurun namozdan keyin kuniga 10 minut 15 minut vaqt sarflagandan keyin yoki bo'lmasam shanba yakshanba kuni sarflayman xolos. Rozi bo'lsangiz shunga, shuni boshlayman dedi. Qarang. U meni holatimda 600-700 dollar ish qilyapti. Shuni ham kutyapman 2 oydan beri, shunaqa bo'lyapti. Uydan turib, yosh 21 yoshda adashmasam shu bola. Qachon boshlagansiz desam, aka o'rganishni 3 yil oldin boshladim dedi. Demoqchi bo'lganimki, uni qangaligi bu darajaga erishish uchun bir necha yillab mehnat qilgani yo'qda, ehtiyoj bor, shu sohada ozgina siz aytgandek iqtidori bor, olib ketgan va shu talab bo'lgani uchun shunga javob beryapti. Ba'zi bir insonlar uchun info ma'lumotni o'zi, ya'ni infoni o'zi yetarli bo'ladi-da, ya'ni menga ham bu saytda pul topsa bo'ladigan ma'lumot yetarli bo'lgan. Yaqinda bir innovator bozorida biz ham produkt sotmoqchi edik, innovator bozorida, keyin kanalimga kirdim. Kim innovator bozorida oyiga 500 dollardan ko'p pul topadigan bo'lsa, plus qoldirsin, o'zim aloqaga chiqaman dedim. Juda ko'pchilik plus qoldirdi. Hatto men xursand bo'ldim kanalimda. Keyin birinchi plus qo'ygan yozdimda, savolni yaxshimisiz, menga bir o'rgatib yuborsangiz dedim. Innovator bozorida to'liq shu ichki sistema qanaqaligini. Farg'onalik ekan. Bo'ldi akajon dedi. Kelib o'rgatib ketyapti. Ketayotganda qol qoldim dedim. Siz qattamini o'rgangansiz desam, aka dedi. 8 oy oldin Innovatorda videorolik sotib pul qilish mumkinligini sizni kanalingizda ko'rib shundan boshlaganman dedi. Ya'ni meni o'zim bolalarga aytganman, ya'ni men o'zim ishlamagan bo'lsam ham info ma'lum info aytganman. Ya'ni u bolalar shuni ko'rib va harakatni boshlagan. Shundan aytamanki, ya'ni misol uchun meni o'zimdan eshitib 3D model sotib hozir ochig'i 2.5 3 ming topayotgan bolalar bordi. Ularga men o'rgatmaganman, shunchaki ular ma'lumotni olgan, ma'lumotni olib turib hayotini o'zgartirishga harakat qilgan. Ya'ni hozir bu yerda Upwork deyapmiz, boshqa deyapmiz. Ya'ni men aniq ishonamanki, hozir bu videoni ko'rgandan keyin bitta bola bo'lsa ham hayot yo'lini topib ketadi, Timurik aniq. Inshaalloh topib ketadi. Haqiqatan men nimani istayman? Aka, biz shunaqa bir suhbat qilaylikki, hozir suhbatimizda yana yechimga ketib qoldik. Yechimni oldin hal gapirishdan gaplarimiz bor edi-da. Qanchadir insonlar ishonaman, men Rossiyadan qaytib keldim deb yozishlarini kutaman. Aka bo'ldi-ku. Yo'q, ya'ni yana aka bo'ldi-ku. Bo'ldi. O'zim ko'rsatdim-ku sizga. Osmondagi bolalarni ko'rgandan keyin aytdim, mana qanaqa bo'ldi. 1 yildan keyin yozyapti. Assalomu alaykum, Absottor aka. Men 1 yil oldin sizni osmondagi bolalar shu loyihani ko'rib, o'sha vaqtda men Moskvaga ketmoqchi edim. O'shanda o'rganish boshladim, hozir 300 dollar ishga kirdim dedi. Tushunasizmi? Bu xursandchilik. Bitta bo'lsa ham men Timurga ko'rsatdim. O'sha vaqtda biz qatta edik. Turkiyada adashmasam. Timur aka dedi, "Mana buni o'qing" dedim. Yozgan. Ya'ni 1 yil oldin men ko'rib ketayotgan joyim edi dedi. Men o'rganib, mana hozir ishga kirdim men. Aka, bu bitta bo'lsa ham biz uchun bu xursandchilik va bu bitta odam uchun shuncha jamoani qilgan mehnat arziydi deb o'ylayman. Aka, biz minglab, 10 minglab ersak shuni yutib deb hisoblayman, ochig'ini aytaman. Yani to'g'ri, balki bu boshlanishi bitta bo'ldim, ertaga 1000 ta ham bo'ladi, Timur aka. Ochig'i foydasi tegyapti demoqchimanda. Shuncha gapirdik. Qaysidir gapimiz foydali bo'lgandir, qaysidir gap motivatsiyaga tortib ketgan bo'lishi mumkin. Konkretni gaplashadigan bo'lsak, birorta yechim topishdan oldin, bizni kuzatuvchilarimizga qanaqadir bir yo'l ko'rsatishdan oldin shu muammoni, shu bizni dardimizni sabablari haqida gaplashsa yaxshi bo'lardi, mana nazar. Juda zo'r. Qanaqa sabablari bor?
Sizlar nima deb o'ylaysizlar, misol uchun? Mani nazarimda, mana Timur aka shuni deb o'ylasa kerak. Ta'lim sabab, chunki misol uchun endi umuman tizim haqida gap ketyapti bu yerda. Mana odam 11 yil o'qidi. 11 yil maktabda o'qiydi. Agar 11 yil sistema bilan o'qsa, undan keyin 4 yil universitetda o'qib turib ham Rossiyaga ketib topyapti turgan insonni pulni topa olmayapti. Yoki ish topa olmayapti. Chunki ta'limda muammo bo'ldi. Ta'limni o'zida muammo bor-da. Misol uchun, mana siz aytayapsiz, 8 oy odam nimandir o'qiyapti internetdan, 5 million pul topyapti deyapsiz. 5 million 6 million pul topyapti deyapsiz. Hozir montaj bilan shug'ullangan bolalar 1 yil kelish shug'ullanadi, haqiqatan ham 1000 dollar, 500 dollar pul topadi. Lekin 15 yil o'qiganingizdan keyin ular pul topa olmaysiz. Nima sabab? Nimaga shu tizim bizni hayotga tayinlamaydi? Oila boqishga tayinlamaydi. Nima uchun maktabni bitirayotgan bola bitta kasbli bo'lib chiqmaydi? Xuddi shuni o'ylaymanman. Umuman hali bir nazariy ma'lumotlar ham kerak, bilmaysiz. Nima uchun 11 yil o'qigan bola bitta xorij tilini zo'r bilmaydi? Nimaga? Shu masalada qaniydi ingliz tilini bilganda, hamma narsa ingliz tiliga bog'langan hozirgi kunda. Butun dunyoda любой joyda ish topsa bo'ladigan daraja deb ketadi inson zo'r bilsa ingliz tilini. Shu masala mening nazarimda birinchi o'rinda. O'zi masalan ta'lim baribir o'zi jamiyatda juda ko'p muammolar bab ta'limga borib taqaladi. Ta'lim haqiqatan eng katta tizim. Yana aytaman, bu yerda shaxsiyatlar yomon bo'lmasligi mumkin, lekin o'sha muammo bor. Balkin kimgadir bu so'zimiz ma'qul kelmasa, lekin ta'limdagi muammo eng katta, eng birinchi o'zagi bu oylik maoshlar kamligi. Men so'zim yana og'ir bo'lmasin, tatuni bitirgan yigit maktabda borib 2.5 millionga informatika dars berishligini aqlimga sig'dira olmayman. Chunki bugun IT rivojlangan bir davrda, TATU'da dasturlash yo'nalishini bitirgan odam hech kamdan kam holatda, qo'pol bo'lsa ham aytaman, yo fidoiy bo'lsa ishlashi mumkin, yoki o'qimagan bo'lsa ishlashi mumkin. Mayli, birinchisi bo'lishini gumon qilamiz. Chunki unga o'rtacha Toshkent shahrida eng kami boshlanishga 200-300 dollar taklif qilib, 1 yil, 2 yilda 1.5 million taklif qilishadi-da. To'g'ri. Xususiy segment. Davlat segmenti ham ba'zi joylarda-ku. A, to есть, hozir men yana fikrimni o'g'atib qo'ydim o'zi. To есть, tatuni bitirgan bolani holati shunaqa bo'ladi demoqchimisiz? Konkret, konkret shunaqa-ku. Mirshakar Fayzullayev. Men aytdim osmondagi bolalarda ham. Mirshakar Fayzullayev, Buxorolik, adashmasam. Men dedi, 2-3 yil tayyorlandim o'qishga kirishga dedi. Tatuga o'qishga kiraman deb bor bilim berib turib, keyin keldim dedi, keyin Pitakka bordim dedi. Pitakka qayerga borasan ukam dedi, shofyor. Men dedi, shu o'qish topshiryapman, tatuga kirmoqchiman dedi. O'tirdi, o'tqizdi. Zo'r qilsa, mana o'sha yerda bitirganman dedi. Sekin tushdim boshlanganiga. Shuncha yillik mani orzularim, shunday umidlarim chil parchin bo'lib ketdi dedi. Men ham tatuni bitirganman dedi. Xosam gapiradi. Tatuni siz ikkita variantini gapirib o'tdingiz. Birinchisi fidoiy, ikkinchisi o'qmagan bo'lishi mumkin dedingiz. Menimcha hozirgi kunda IT-ga agarda shu sohaga kirgan bo'lsa, ozgina bo'lsa-da qiziqish bo'ladi. Qiziqishni rivojlantirish bevosita ta'lim tizimini hamda o'sha joydagilarni va inson o'ziga bog'liq. Lekin bir paytlar shunaqangi videolar yoki shu ijtimoiy tarmoqlar tarqalgandiki, tatuni yotoqxonasida dasturlash yo'nalishi bo'yicha o'qiyotgan hamda o'sha joyda turgan talabaga laptopdan foydalanishga ruxsat yo'q. O'tgan yili bo'lgan bu. Adashmasam o'tgan yili bekor qilindi. Men eshitib turib, qanaqasiga bo'lishi mumkin bu narsa? Shokka tushib qoldim. Agar uni ishi dasturchi bo'lsa, u shu sohada o'qiyotgan bo'lsa, qanaqasiga bo'lishi mumkin-da bu narsa? Iloji yo'q narsa, lekin nimagaligini tushunmaganman. Va yana men o'zi aytaman, ta'limda tasavvur qilinglar, 11 yil o'qiyotgan bola nima uchun na bitta til bilmaydi, na bitta kasb bilmaydi, na birorta yo'nalish bo'yicha haqiqiy mutaxassis bo'lmaydi. Ya'ni bo'layotganlar bor, lekin bo'lmayotganlar koeffitsiyenti bundan ko'proqda. Va eng katta savollardan bittasi deb bilaman, tanqidiy, tahliliy fikrlash yo'li qo'yilmaydi maktablarda. Bugun men ustozlardan iltimos qilgan bo'lardim. Yoshlarni o'zgacha fikrlagani uchun mana shunday qilib o'tir, jim o'tir, bu savol berma. Masalan, oshsa masalan nimaga bu narsa shunaqa deyilgan savol aqlli bo'lib qoldingmi degan javob bilan tugaydi ko'p holatda. Ya'ni kritika qilishga ruxsat berilmaydi ta'limda. Va men bugun ta'limda tepasida turgan insonlardan, ustozlardan iltimos qilgan bo'lardim, biz yoshlarni to'g'ri tanqidiy tahlil yondashishga o'rgataylik. Ya'ni masalaga
her taraftan, türlü taraflardan karıştı miyanı, aklını işletişki mazurlaştı örgütelik. Yani buyurdu bacarılığın insanı aylanıp koymasın. Hayolum gibi bir tane sitsatı geldi, o zaman yaparken izledim ki, o zaman tanqidi fikir yoklu gibi bana ağırgım. Bilesinle daim şu mavzunu kurtarış ki hareket kılama. Bir tane arsa da, bu o zaman nefakat kendine talimdi, belki atrof muhtemem cüdü kopruvajına gendi, o zaman ikisi doğandı. Ben bir tanesini düşünmüyüm ben. Bana Amerika'nın olayı dediğim bu sek, Nassim Taleb dediğin insan var, ekonomist yani iktisatçı. O insanın yetişi bu için Amerika'da mentalite şuna kıyken ki, ona hata kılışı paşiret kılışırken. Yani misal için siz hareket kıldınız da hata kıldınız, hiç kim üstünden kulmuydu bu insan. Malades deydi, hareket kılın deydi. Yapıyor deydi, bu insan ki yana hareket kılın. Biz de ona kıyımız da, adam hata kısı tamam, ya üstünden kulunadı, ya tankıt kılın, ya iki koyuladı. Maktab tamam ko'rganman. Niday bog' bola xato qilib qo'ysa, agar xato qilib qo'ysa, bola xato qilishdan qo'rqadigan darajaga ketganda bunaqa insonda ixtirochi chiqmaydi. Bunaqa insonda yaxshi tadbirkor chiqmaydi, yaxshi IT mutaxassis chiqmaydi. Chunki o'rganish jarayoni xatolardan iboratda. U qo'rqadi o'zini qobig'idagi, tashqaridagi narsani qilish. Bu narsa ham ta'limga hozir singib ketganda, men bu men aytmoqchimanki, baholash tizimasi ham bu narsaga nima deydi? Olib boradi o'z asnoyini. To'g'ri yaxshi o'qib kelgan 5, masalan, siz qobiliyatingiz bor, matematikadan 5 oldingiz, zo'r, bemalol yig'iribsiz. Men sal qobiliyatim pastroq. Qo'pol qilayotganda, lekin harakat qilyapman, ter to'kyapman. Men qiziqayman matematikaga. Qobiliyatim pastligini hisobiga bitta-ikkita xatoga hammani oldi, meni past ko'rib, 2 qo'yib, sakkizdan sag'alochi singillarga ajratish bor-da. Bu bola sinadi, bo'ldi, tamam bo'ldi. Shu mentalizmni o'zgartirish kerak. Mana shu mentalitetni o'zgartirish, ya'ni xato harakat qilgan insonni o'zi, ya'ni nima deydi, oxirgi natijani o'ziga emas, harakatini o'ziga ham insonni aliga qilish kerak, rag'batlantirish kerak. Qila olmadimi? Mayli, zato harakat qilindi shu inson. Keyingi safar qiladi baribir. Bizda bo'lsa, shuncha harakat qilasiz, oxirida bitta xato qilib qo'ysiz, tamam. Kulgiga qolib ketasiz yoki pazorib ketasiz. Yo odamlar qo'rqib qolgan shu narsadan. Oddiy misol mana, men Bekzod Kafumisda ben biz balil şeylerden ham razı mısın bende? Ben uzun sport bana ilgari şokalanıyorum ben. Mobada kası karımdaş kalmıydı. Şuna kısa okuyordu, zborun eylendi. Yok ki bak söyleyeyim, yutkun hissi yaksızsınız. Zorsuz, maladez değil. Kası tamam pişti, sındı. Avrupa'da ona kalmaz balil şeyle. Kası ne yapar o taliye kıladı, rağbatlandıradı. Maledi bu sefer yutuyorsan, daldı bir arada. Şu mentalitete uzgartırış kere de olayım. Aynısı talim tizimde. Ta'lim tizimini asosan baho bilan baholanishi va fanlarda, aniq fanlarda ko'proq o'zlashtirganlar yaxshi taqdirlanishi menimcha ta'lim tizimidagi kamchiliklardan bittasi deb o'ylayman. Men yashayotgan davlatda, Shvetsiyada ham, Norvegiyada ham 8 sinfgacha baho qo'yilmaydi. Baho yo'q. Baho tizimi yo'q. Maqsad bolani o'rganishini rivojlantirish, shakllantirish. Endi men bu bilan aynan shu narsani shuna qilish kerak bu yerda ham demoqchi emasman. O'zini juda ham ko'p kompleks muammo bu narsa, lekin o'zimni sinfdoshim bo'lgan holatni aytib beraman. Bir yaqin sinfdoshimiz bor. Hozirgi va o'sha paytdagi standartlar bo'yicha ikkinchi bo'lgan. Lekin hozir o'sha inson o'tiradigan bo'lsa, yig'ilish qoladigan bo'lsak, 20 ta odamni og'ziga qaratib shunaqangi hikoya aytib beradigan storytellerda. Shu darajada ustasiki, umuman zo'r. Yevropada mana shu storytellingni o'rgatish bo'yicha shunaqangi trening seminarlar bor. 1 soati 5000 dollar storytellingni o'rgatish. Endi qaniydi, men o'ylaymanki, shu insonni ozgina bo'lsa ham olib, o'shani qanday yondashyapti, shu birorta hikoyaga qanday bo'lishini analiz qilib o'rganib turib, shu narsani o'rganganimiz deydi. Meni fikrimcha o'sha insonni sen ikkinchisan degan narsa tamg'a cho'ktirgan deb o'ylayman. Cho'ktiradi, sindiradi bolalarni. Men maktabda ishlaganmanda, voy, so'kimasdan iloji yo'q-da, ba'zi narsani gapirganingizda. Bola kelyapti, sentyabr. Men ertaga bolamni qanday maktabga beraman bilmayman. Men ko'rgan narsam 6 oy men praktikada yurgan bo'lsam, davlat maktabida 1,5 yil men maktabda ishlaganman, 2 yil yurganman shu yerda. Men bu tomondan ko'rganmanda bola kelyapti, erkin, zo'r, energichni mayda mashida. Rangi ham kulrangda. Zombi, aka, mumkin emas o'ylash. Buyruq bajarish uchun haligi общий mexanizmdagi boltlarni haligi chiqaryapti hozirgi ta'limsiz. Bu turishda hech qayerga borilmaydi. Любой masala ta'limga borib taqaladi. Misolni ana ko'chadagi chuqurlarda. Men o'sha mashina olganimdan keyin bildim, ilgari bilmasdim bu narsani. Ketasiz, xotirjam keta olmaysiz, haligi diqqat bilan yurishingiz kerak.
Dağ, dedi rasxot. Çukuru qiladigan inson ham shu narsa mutaxassis emasdi. Bunaqa mutaxassisni yetishtiruvchi tizim yo'q. Oddiy shunaqa sodda narsalarni qila olmaymiz. Deb zo'r narsa aytib beraman-da, bancha shoninglar dumalab qo'yganman-da. Xullas yama, yamani ustini asfalt qilishadi. Asfalt qilishadi. Asfalt misol uchun bo'ldi. Endi u joy ko'chib ketmaslik uchun aynan o'sha asfalt yetib kelgan joyi suvashat, ya'ni o'sha o'zini qanaqadir bir qotadigan anosi bor. Qora saqqichi o'sha. Qora saqqichi bordi, no yuvashat. Men bir taxminan 8 ta 9 ta yamani ano qilishibdi, chirchiqdi, yamashibdi. Bitta qarasam, yamalgan joy mana men bitta bo'lsa, saqqich men bitta dedi. Shunosi sanki o'lib qolganman kulib borib. Shundoq, ya'ni o'zi saqqichi maqsadimi? Saqqichi maqsadi asfalt ko'chib ketmasligi uchun yamaydigan joyda. Skoch deylik, ular bu yoqda yamalgan bo'lsa bor-ku, mana shunaqa qo'rgan. Tushunasiz? Mana shunaqa qilgan, mana shunaqa qilgan, mana shunaqa qilgan. O'zi sekin o'sha joyga yamash kerak. Gapingizga qo'shimcha, o'sha mutaxassislar ham bor-ku, saqqich o'tganda nimadir qilish kerak. Bu bunoq qiladi, bu o'tib ketadi. Shu darajada ana bo'lib ketgan. Shu masalada asosiy mana nazarimda bu hamma muammolarga, jami muammolarga asosiy sabab bu mana shu haliga shakllanib qolgan muhitda bo'laveradi. Christopher Nolan degan rejissyor bor-da. Interstellar ko'rganmisizlar yo'qmi kino? Mana oddiy kino. Bir kishini qutqarmaydi, u bir kishini hayotini o'zgartiradi. Bir kino xolasda 2 soat vaqtingizni o'tkazgan ko'rasiz. Aka 2 daqiqalik joyi bor. Boshida haliga rolda o'tirib Makka Johoriga chekirib ketadi mashina. 500 gektar yerga Makka Johoriga ektirgan rejissyor. Qunt qarayapsizlarmi? Odamlar quntlaydi aka. Peshiqot 10 tami 100 metr haqida borib o'tadi. Mashina yo'q bo'lsa ham yugurib o'tmaydi. Bo'laveradi, ketaveradi. Hech kim ko'rmayapti-yu. Ashi narsani ta'lim tizimida singdirib qo'yishgan-da, maktabda. Mayli. Hech narsa qilmaydi va hokazo. O'qituvchilarning o'zida ham qunt yo'qdi. Endi bu muammoni aylanib keladigan joyi ham bor. Xuddi ilon o'zini dumini tishlab olgandek. Oke, o'qituvchilarni ham qattan qunt bo'lsin 2 million olikka. Ochig'i Timur aka, hozirgi maktab tizimi qanaqaligini bilmadim-ku. Bizning vaqtimizda bolalar men bugun jurnal to'ldirishim kerak, doskadagi narsani kopirovat qilinglar, ya'ni o'sha nima deydi? Yozinglar. Ko'chirib yozinglar. 14-chi dars yozinglar. Men bugun jurnal to'ldirishim kerak. Aka, qasam ichib aytaman, oxirgacha faqat jurnal to'ldirardi ustoz. Biz faqat konspekt qilardik. Oxiri mana qildik. Bo'ldi, konspekt tekshirardi 5 4 5 3 mana shunaqa narsa aka. Ya'ni ochig'i, ya'ni ularning asosiy vazifasi ana jurnal to'ldirish. Hozir kamaygan. Hozir kamaygan, lekin bizni davrimiz aytaman-da, hozir bizni yoshligimiz ketyapti-yu, masalan, Rossiyaga ochig'i. Lekin biz kamaymadik demadingiz-a? Kamaygan, o'sha odamlar qolganda lekin. Kollejda ham xuddi shu narsa edi-da, aka, ochig'i kollejda ham xuddi shu narsa edi. Endi ana yo'q. Endi hozir akalar, o'zi ta'lim bu alohida mavzu. Da-da. Ya'ni biz bu bo'yicha alohida son tayyorlaymiz, nasib qilsa. Siz dardingiz bor ekan, men spiker sifatida yozib qo'ydim hozir o'zim uchun. Men yig'layman keyingi. Dard. Lekin haqiqat yig'lashning mavzu ta'lim. Keyin o'zi o'ylab ko'ring. Yig'lash mavzusini meni chaqirsangiz, yig'lab beraman, ho'p. Loyihaning boshqalarga ham yetib borishida bizga yelkadosh bo'ling. YouTube algoritmiga ko'ra videoga like bosishingiz va izoh qoldirishingiz uning boshqalarga ham yetib borishiga xizmat qiladi. Alohida mavzulardan qolib ketmaslik uchun alohida mavzuga obuna bo'ling. O'ylab qarasa umumiy chet elga o'sha qora mehnatga chiqib ketishlikni bitta yigit bor hozir biz bilan ishlaydi. Bir chiroyli narsa aytib berdi. Janubiy Koreyaga qora mehnat uchun borgan. Janubiy Koreyaga shu nimada mototsiklda pizza shunaqa narsa tarqatib yurgan va endi oylik maosh shu darajaga yetganki, bir oyda 7000 dollarga hisoblagan vaqti bo'lganda pizza nima qilib, keyin yani hozir oylik maoshi bizda juda kamda endi. Uni 10dan 1 ham emasdi hatto. Hozir o'shuni 10dan 1 ham emas. Ya'ni shu darajada pikka chiqqan ekansan, shuncha topayotgan ekansan, u hali yosh bo'lsang, nimaga kelding dedim-da? Nimaga kelding o'zi? Sen aka, men u yerda pul topdim, qadr topmadim. Men ilm bilan, tajriba bilan qadr topishim mumkinligini bilib qaytdim dedi. To'g'ri, men bu yerda katta oylik maosh ololmasligimni ham bilaman hozir dedi. Lekin baribir bir kun qaytishim kerak edi, chunki u aziz ish emas, u xorlik ishdi dedi. Ya'ni to'g'ri, siz katta topishingiz mumkin, balkin sizdek biznesmenlar ham shuni topmas, lekin u xorlik ish, aziz ish emas. Men aziz bo'lish uchun keldim dedi.
juda chiroyli gap gapirdi va harakati ham xuddi shunga yarash. Shunda u qiyinchilik ko'rdi, mashaqqat ko'rdi, qanaqa ishlash kerakligini biladi-da. Bugun yoshlar ketayotgan insonlarni qarasiz, 3 ta asosiy sabab bor-da. Moddiy, ruhiy va ijtimoiy. Va 3 ta sababga ko'ra uchalasidan biriga ko'ra ketadi va ketishdan boshqa uslub yo'q undan boshqa. Men shunaqa deb bilaman. Keling shu haqida gapirsak, ya'ni umumiy aytdi, ya'ni ta'lim aybdor bo'lgan uchun deb aytdi, ya'ni bitta hisobda ta'lim yaxshi emas, shuni o'z-o'zidan o'zi nimadir o'rganmagan va ehtiyoj bu yerda yo'q, Rossiyada 500 dollar topsin uchun vegetni. Ruhiydan kelib chiqadigan bo'lsa, Temur aka, misol uchun atrofdagi tanishlarda ham bo'lgan voqea bo'lgan, ya'ni haqiqatan uyidagi muammolardan kelib chiqib ham, ya'ni pul topish kerak bo'lgan narsa bilan ham uydagilarni uzoqlashish maqsadida ketganlar ham bor, ochig'i. Shunchaki, ya'ni ishlayman, uyimdagilar uzoq bo'laman, ya'ni atrofdagi tazyiqlar bo'lmayman degan ruhiy narsa ham bo'lishi mumkin, chunki men atrofimda unaqa voqealar bo'lgan. Moddiy edi, haqiqatan 95% odam moddiy sababdan ketadi va biz ularni aybdor qila olmaymiz, ochig'i. Lekin bu yechim emas ketishlik. Moddiy ehtiyojga ijtimoiy muammolar sabab bo'lmayaptimi? Aytaylikki, 19 yoshli bola uylanish uchun to'yga pul topish uchun ketadigan bo'lsa, uni o'rniga birorta hunarga yoki birorta bir pul topadigan ko'nikmaga vaqtini sarflab, balki 2 yil keyin uylanish. Una qilsam bo'l, lekin ota-ona shunga oq yo'l to'lab jo'natyapti-da aka. Na, lekin yo, va uni ota-ona jo'natayotgan sababi ham o'sha uyga pul olib keladi deyapti-da, chunki o'sha oilani rostdan pul o'sha yashashgan sharoit bo'lmasligi mumkin-da. Ya'ni bilyapsizmi, bir-biriga bog'liq-da. Yashashga sharoit bo'lmasligi mumkin deysiz mumkin, lekin oxirgi paytda 92, 93, 94-chi yillarda shunaqangi holat bo'lganki, O'zbekiston iqtisodiy holati hozirgidan ancha past bo'lganda. Eslayman, har bitta odam o'z tomorqasiga bug'doy eksin degan shunaqangi targ'ibot ishlari bo'lgan. Chunki bug'doy zaxirasida boshqalarda muammo bo'lgan deyishgan. Hozirgi paytgacha iqtisodiy holatimiz juda ham yaxshi o'sdi. Ayta olmaymizki, umuman nochor holatdan, menimcha nochor oilalar yo'q emas, bor, lekin ular soni kamaydi. Nimaga unday deyapman? Toshkentdan tashqariga chiqadigan bo'lsak ham, shaharlarda ko'raylik. Supermarketga kiradigan bo'lsangiz, hamma narsa bor. Men yaqinda supermarketga bozorga kirgandim, kechigina aytib ham berdim. Yarim rasta sabzavot, 6 rasta shokolad bozor. Shokolad qand qurs bo'lanar. 2 ta rasta kola fanta. Arzon emas. Kola fanta narxi Shvetsiyadagi narxda. Shokolad narxi Stokgolm narxida. Endi bular supermarketchini yoki boshqa shunaqa savdogarni ayb emas, talab borki, taklif bilan chiqishyapti. Bu degani pul to'lash qobiliyati borligi uchun chiqyapti-da. Balkim pulni chet eldan kirib kelayotgan hisobga to'lash qobiliyati bordir. Bir jihatdan. Balki uni bilmayman, lekin u darajada nochor holatda emas demoqchiman. Endi bunaqa tomoni ham bor-da, hozir mana biz hozir qanaqa nuqtai nazardan ko'rib chiqyapmiz. To'g'risi, inson moddiy tomondan majbur bo'lyapti-ki, borib ishlayapti. O'zini xohishi bilan maslani ko'ryapmiz, to'g'rimi? Shunaqa. Xo'p. Unaqa odamlar bilan gaplashib ko'rsam, men o'zimni sohamdan kelib chiqaman, qila olmayman deydi. Nima qilib ko'rdingiz, hech narsa qilib ko'rmagan bo'ladi odatda. Hammasi ham emas. Misol uchun Rossiyaga ketayman, iloji yo'q deydi. Nima iloji qildingiz? Biror oy izlanib ham ko'rmaydi, boshqa bir yo'l ham qidirib ko'rmaydi odatda. Shunaqa odamlar ham bor-da. Men aytmoqchimanki, agar misol uchun kimdir xayoliga Rossiyaga ketish kelib qolsa, pul topish uchun, men borib kelgan insonman. Ozgina orttirgandirman, yoshlik qilib ishlatgandirman qaysidir qismini. Nimaga ketganimni ham o'zim ham bilmayman, sinoganda. Bordim, qaytdim. Umr o'tib ketadi-da. Befoyda o'tib ketadi umr. 5 yil, 6 yil, nima qarasiz, yoshingiz 30 da bo'ladi, hali ham Rossiyada yurgan bo'lasiz. Uje Rossiyaga sog'lig'ingiz ko'tarmaydi, orqaga qaytib kelishga majbur bo'lasiz yoki onangiz kasal bo'ladi yoki yana bir narsa bo'ladi. Kelsangiz qo'lingizda hunaringiz yo'q. Rossiyada qilgan ishingizga bu yerda uje pul topa olmayapsiz. Siz ketishdan oldin mayli oxirgi umuman haqiqatdan ham ilojinglar bo'lmasa boringlar, barakasini bersin. Lekin ketishdan oldin bir izlanib ko'rish kerak-da baribir. Boshqa iloji topilishi mumkin, ehtimol bor bunaqa doim. Qidirib ko'rish kerak, borib ko'rish kerak. Uyalish kerak emas bu narsada. Men nochorligimda shu nechta boy oldiga bordim-da, futbolistlar oldiga borib tashlaganman Namanganda. Bilet beraman dedi, bilet olib berdi. 1.5 ming dollar kerak pul. Chempionatga ketish bu majburli emas sen qizim. Bu qani qornim to'yg'azmay chempionat. Просто miyamdagi bitta qanaqadir ideyam deb nechta odam boshini chayqab tashlaganman. Eshiklarni tepib, u g'irvonlarga tushib, boy hoja akalar bor. Ulardan so'raganman, jinni pin nimasimsan ukam deganman. Yuzimga qarab. Aka 1.5 ming dollar borib kelishga kerak, bering deganman.
Nagliydi. Yo'lni qildim oxir-oqibat. Bordim, qaytdim, shuni hisobiga nimalar bo'lib ketdi mana hayotimda. Aytmoqchimanki, turib-turib to'g'ri qiyin, to'g'ri pulsizlik qiyin. Ayniqsa erkak kishi siqiladi. Pul yo'q bo'lganda o'ta siqiladigan inson birinchi o'rinda erkak kishi bo'ladi. Chunki uyida boqishingiz kerak, boshqa qilishingiz kerak. To'g'rimda qarasangiz, og'aningiz turib turadi, sizdan telefon qiladi, "Davay kel" deydi, pul tayyor deydi. Shuna ketsangiz haqiqatan pul topasiz, lekin ketishdan oldin ozgina sabr qilib turib, sal yo'lini qilsa, balki ketmasligini ham yo'l topilar, demoqchiman. Umuman izlanmasdan ketib olish eng katta xato. Menimcha. Motivatsiya olishadi ko'rganingiz. Motivatsiya. Davay. Jonga g'o'yib o'radi. Borgapti, prosta odam mana haligi yana ta'lim tizimida aybdor. Timurga ishonaring, odamlarda mana men eslab qolishni o'rgataman-da. Mana o'shanda misol qilib keltiraman. Mana eslab qolishni o'rgataman, mendan so'rayapti-da shogirdim. Aka deyapti, men bu misol uchun Mila degan so'zni mana Mila, Mila emas, ruscha so'z emas, misol uchun Lala degan so'zni qanday eslab qolinadi deydi, aytinglar, Lala. Men usulni beraman. Men Lala nimani eslab qolasan deyman. Ertasi kuni Pala degan so'zni ko'tarib kelar. Sal izlanmaydi, bunday qilsa o'shani yodlaydi. To'xta deyman, sal o'zgartirib qo'yaman buni. Keyin Bala degan so'zni ko'targan. Hamma narsani og'ziga chaynab solib qo'yish kerak-da. Umuman hayotga tayyor emas, nomustaqil insonlar chiqyapti maktabdan. Hech narsani bilmaydi. Berib qo'ysang qila olmaydi, shu darajada bo'ladi. Chaynab tushuntirasiz. Mana rolni burashib tushuntirasiz. Sal kattaroq rol kelib qolsa nima qilaydi turaveradi. Ha, buradi siz qanday deydi? Yana ko'rsatasiz boshqatdan. Fikrlash mustaqilligi yo'q-da. Ne turatda qarasa og'aynis Rossiyada. Men ketdim deydi. Men faqat choy damlaydigan jimman deydi. Hoji boylar tepasida. Yomonda aka, men rahmim kelib ketadi ba'zi shogirdlarimga-da. To'g'risi qanday yashaydi bular deb o'ylayman-da. Nima qila oladi bular hayotda? Bitta kichkinagina usulni o'rgatib, tushuntirib qo'ysam, ertasi kuni sal perimenni bo'lib qolsa, hech narsa qila olmay turibdi u. Hali blok miyada. Bu narsani men maktabdan ham oldingi holatga holatda ko'raman muammosini, ildizini. Bugungi bo'layotgan holat, qizim 4 yosh kurtkasini kiyyapti. Qizim imkon qadar mustaqil o'stirishga harakat qilamiz. Mayli qiynalsam yordam so'ramaguncha yordam bermaymiz. Oxiri yordam so'ragundan keyin beramizda, ungacha o'zi qilsin, harakat qilsin. Kurtkasini kiyyapti. Onam turibdilar. Onam bilan ko'p vaqt sarflamagan. Shu kelib yordam bersa-da, qadab qo'ysa-da, onamni qo'lda ushladim. Ona, to'xtang. O'zi qilyapti, hali yordam so'ramadi deyapman. Sen yo'q, qiynalyapti. Mayli, qiynalsin. Hali yordam so'ragani yo'q. Shunga o'rgangan. O'zi har doim yordam so'raydi kerak bo'lsa. Yo'q-da, shu yo'q, yordam qilish kerak emas. Boyaga gapirdim. Ota-onalar bilib-bilmasdan zarar qilib qo'yishi mumkin. Yaxshi qilaman. Men ko'zim oldida chaqal ustiga qizcha yiqilib tushgan qarindoshimizning qizi. Baqirib yotibdi-da, hech narsa bo'lmadi. A, deyapti. Do'g'ri kimdir biror joy singan. O'z qitib tushdi ani qorni bilan. Voy, bolam deb turib ketyapti. Voy dedim. Men dedim, to'xtang. Kuzating, nima ozgina baqirdi, baqa ichim kelmam. Bunday qarab turib, ustidan qoqib ketdi-da. O'rgatib qo'yishganda. Har baloga aralash olmaslik kerak-da. Kontrol qilish kerak albatta bolani. Prosta nima, ayrim muammolarni o'zi hal qilishni o'rgatish kerak bu narsani. Haqiqatan ham tarbiya, ta'lim odamlarni zombi darajasiga olib qo'yish mumkin ekan. Haligi shakllanmagan ongni shu darajaga keltirib qo'yadiki, u bola uzib tushib, bir chiziq chizib bermasa yura olmaydi. Haligini o'yinchoqlarga o'xshatdim, haligi qo'yib yuborsangiz, devorga tiq, tiq, tiq urilib turaveradi. Bunday burab qo'ysangiz, keyin davom etadi yurish. Yana urilib turaveradi, yana to'siq kelsa. Akalar, mana ijtimoiy deb aytdik, ketishlardan bitta sababi, ijtimoiy sabablardan bittasi xoya havas emasmikan? Haqiqatan endi mana shu mavzuga keldik. Ya'ni haqiqatan xoya havasi berilganligi uchun ketish. Ya'ni zo'r to'y qo'laman. Davdabali yuqurishim kerak. Va onalar ham xuddi shu bolasi yetadi, biz zo'r yuqurishimiz kerak, mana qo'shni uyda mana Rossiyaga ketib bizdan baland qildi, endi biz undan baland qilishimiz kerak. Nimamiz, shifrimiz ulardan balandroq turishi kerak. Yaqinda duch keldim bu narsaga. Ya, haqiqatan bor bu gaplar. Uylandim. Bitta san'at ismi deyapti, bitta san'atga ketyapti intervyuda. Men deydi, bittasini to'yiga bordim dedi. To'yiga bordim dedi. Nechidir yil Rossiyada ishlab kelibdi-da, migrant bo'lib, qora mehnat ishlab kelibdi-da, 8000 dollar pulni dedi, san'atkorlarga safladi dedi. Klub gapiryapti-da. Men shunaqa holatlarni ko'rdim dedi. 8000 dollar pulni san'atkorlik sarflardi o'sha bola deyapti. Mehnat qilib kelgan. Ya'ni shunchaki shuncha yillik mehnatini, shuncha yillik bir kunlik orzu-havasga sarflashlik
to'yga kimni chaqirishlik, men buni ochiq softi bilaman. Odamlar qarz olib turib, uylanib, to'ydan keyin, bir haftadan keyin ketib, 6 oydan keyinlar bor. Nima ketdingiz? To'yni qarzga qildim deydi. Dabdabali to'y qilgan. Shu nima deydi? 5000, 6000 dollar qarz olgan. O'sha qarzni uzishlik uchun yosh kelinni tashab, bir haftada ketyapti. Va nima bo'ladi qaytib kelgandan keyin qancha-qancha oila buzilib ketganda ochig'i. Tan olish kerak bu narsani, tan olish kerak. Og'riqligini bilasizmi? Birorta og'aynisi ham aytmaydi, ahmoqmisan demaydi hech kim. Hech kim aytmaydi aka bu narsani. Ey ahmoqmisan, nima qilyapsan? Birovlar fikri uchun shuncha puling, undan ko'ra pulingni olib qo'y yoki bir narsa qilasan degan tushuncha. Men aytaman, xoyi havas, orzu havas. Ya'ni kimnidir orzu havas. Aka hozir aytdingiz-a, men to'y qildim, ko'rdim dedingiz-a, qarshi qila oldingizmi? Aka Endi mayli, qarshilik qila oldingizmi? Hozir men ko'rdim dedingiz. To'xtang, siz binar qo'ymaydi uni hisob. Yo'q, endi yo'q. Men qarshilik qilmaganim sabab bor. Ana, ana, endi ana, ular ham sabab bor-da. Endi sababini aytib o'taman. Qarang, agar men Rossiyaga ketdim-ku, o'sha hozirgi turishimda bo'lmagan, men qarshilik qilardim. Men ortiqcha pulimga to'y qildim, aka. Lekin men ko'zimga shunaqa katta ko'rindaligi narsa, men o'yladim-da, odamlar ahmoqmi dedim. Shuncha pulni ham sarflaydimi to'yga? U pulli bor-ku, yosh kelin kiyovga-da bersiz, okey, 1 yil yashaydi xotin. Xo'p, siz orzu havas uchun xo'p dedingizmi? Orzu havas. Yo'q, xo'p dedingizmi? Ya, endi men umumiy savol, ular ham xo'p deydi-da, aka. Ha, ular ham xo'p deydi-da, aka. Qarang, men yo'q deganman. Rahmat aka. Davom eting, davom eting. Bo'ldi, sindirdingiz. Orzu havas hamma deb bo'ladi. Lekin o'sha o'zini moddiyatidan kelib chiqib to'ppa to'g'ri. Ko'rpaga qarab. Ha, ha, men shu mana shu gap kelyapti. Ha. Ya'ni moddiyatidan kelib chiqib tutyapman-da. Men chunki agar aytaylik, o'sha bir 5 yil oldin uylanganimda men hayot tunatdi. Mana hozirgi qattiq san'atkorlar va hokazolar, undan tashqari ikki to'y qilishga majbur bo'ldim. Bittasi Namanganda bo'lgan, bittasi Toshkentda bo'lgan. Xudoga shukr, hammasi xudlan o'zim ko'tardim. Tiyinigichida qo'limdan keldi bu narsa, lekin meni moddiyatimga yoki ishimga zarba bermasdan qildim-da bu narsani. Shu chegarani o'rnatib qo'ydim. Odamlar o'ziga og'irlik qilib qiladi. Endi men o'ylayapman, shuncha pul ketgan bo'lsa, o'rta joylikda ishlaydi inson, aka u pastda 2 yilda topadi pulni. Kimga kerak buni qaras qildim. Eng qizig'i bu narsaga atrof pashriyat qiladi. Ya'ni, ha, davay zo'r qilibsan deydi. Birorta odam haligi Umnitsa Will Hunting degan kino bor, ko'rganmisizlar? Men tavsiya qilaman, o'zbekchasi bormayman. Bitta bola bo'ladi, u daho bo'ladi. Matematikadan universitetga chaqirishadi uni. Chet elga chaqirishadi. Og'aynlar uchun qoladi, strokada ishlaydi. Strokada ishlaydi. U ana luba narsani yecha oladi. Xayol shunaqa matematika ishlaydigan bo'ladi. Bitta og'aynasi bo'ladi-da, har kun mashinada kelib, eski mashina tushib, to'g'riga eshigigacha borib, hovlisidan eshigini taqillatib chaqirib, strokaga olib ketadi. Keyin bitta professor haligi talantli bolani talantini bilib qoladi-da, aytadi, "Davay" deydi, "Men seni Nyu-Yorkka olib ketaman, shu yerda ishlaysan" deydi. "Bu kelajagingiz san" deydi. "Sen matematikaga men yecha olmagan narsani yecha olyapsan" deydi. "Ey" deydi, "Bizni tashlab ketasam" deydi, "hamma og'aynlar ushlab qoladi, qani qisqich baqalarga o'xshab." Haligi og'aynisi aytadi, strokadan chiqib turganda aytadi, "Sen ahmoqsan" deydi. "Sen o'rningda men ketardim" deydi. "Mani eng baxtli paytim" deydi. "Har kungi eng baxtli paytim" mashinamdan tushib, uyingacha bora eshigini taqillatishim deydi. Sababi eshigini ochmasligingga umid qilaman deydi. Shu joyda mani umidim bor, sen ahmoq bo'lmasdan, bizga indamasdan ketib o'rgansan deb o'ylayman men. Orzu qilib boraman eshigini taqillatishga deydi. Ochmaganingni men bilaman, ha, demak bu to'g'ri ish qilibdi deydi. Oxirida ketadi. Oxirida ketadi. Ashunaqa insonlar yo'q-da. Men misol uchun mani universitetga tayinlanish jarayonimda bitta narsani ko'rdim. 6 oy ichida yarim og'aynlarim to'kilib qoldi. Oshga chaqiradi, aqa chaqiradi, baqa, "Ey, o'qishga tayyorlanyapman." Birortasi bir oshga kelsangiz, "Nima osh keldingsan? Jinnimisan, o'qishga kirishing kerak" deyish yo'q-da. Haligi tortilaveradi-da. Mana shu narsadan boshlanadi-da hammasi. Mana boshqalarning fikri bilan yashash. Boshqalarga yaxshilik qilib, xafa qilib qo'ymay qilib, o'zimizni hayotimizni, o'zimiz kelajagimizni. Odamlar nima deydi? Ha, odamlar nima deydi? Og'aynlarim nima deydi? Aslini olganda, haqiqiy og'aynlar, haqiqiy sizni o'ylaydigan odamlar bo'lsa, ular hech narsa demaydi. Qo'llab-quvvatlaydi. Ular qo'llab-quvvatlab to'g'ri tushunadi. Agar odamlar deydigan bo'lsa, demak, u sizning odamlaringiz emas. Umuman begona inson. To'yingizda o'tirib ovqat yeydi, bo'ldi, yo'q birortasi. Hozir gapirdingiz-ku? Mana. Universitet to'g'risida va hozir hozirgi ayni vaqtdagi narsa bilan gapiradigan bo'lsak,
Ben bunu ka halette bana kub otanla bilen yapmışken bende yani bahalısı oza kızık vardı animatsi geldi, lakin adası ben vayin niyem, bala ben onu sikrettiydi. Bala bala indirdi animatsi kamaşı, yok bala anam kalıttı ot. Ve bolani universitetga kirish butun bir ota-onani orzusi bo'lib qolganda, bolam o'qishga kirsin degan his-tuyg'usi bor-da. Chunki to'g'ri men tushunaman. Misol uchun Hindistonlarda yoki bir Yevropalarda bolasini o'qishga kirish bu xursandchilik, chunki bolasi o'qishni bitirsa aniq boy aytdik-ku, nimaga tayyor bo'lmaydi ishga kirishga. A, ular tayyor bo'ladi bu narsaga. Ochiq, ko'pchilik ularga ish tayin bo'ladi. Ular universitetga kirish uchun hujjat yozdiradi, uni ko'rib chiqadi va ular juda ko'pchilik ish bilan ta'minlanadi. Lekin haqiqatan olaylik bizda-chi? Bizda bizga keladi, Abdusattor aka, sizni o'quv kursingizda bitirsak, 3 oydan keyin necha pul topamiz deb so'rashligi men uchun juda xunuk savol. 4 yil universitet o'qib turib, rektorga kirib, men sanlarni bitirsam, mana 1000 dollar to'layapman, necha pul topaman keyin deb savol bermaydi-ku. Nega o'quv markazlariga kirgandan keyin ishni tayin qilib qo'yishingiz kerak ularga. Lekin 6 oy misol uchun Najot ham o'qishadi, to'g'rimi? İş bilan misol uchun biz mas'ul emasmiz-ku ularni 100% ish bilan ta'minlashga. Chunki 4 yil universitet o'qib turib o savol bermaydi-ku. Men shuncha to'ladim, shuncha qatnadim. Qani menga ishlamaydi-ku. Nega aynan bizga kelganda ular men necha pul topaman deb so'rashlik kerak. Va ota-ona ham shunga tayyorlab qo'ygan va bolasini o'qishga kirishing kerak, o'qishga kirishing kerak deb turib, shuni majbur qo'ygan. Lekin haqiqatan tan olaylik, 4 yil universitet bitirgandan ko'ra hozirgi holatda qaysidir o'quv markazi bitirib kasb bilan ta'minlansa yaxshiroq narsaga erishyapti-ku. Yo'q, chunki universitet qarang bir narsada, universitetning vazifasi kasbiy tayyorlov emas. Uni to'g'risini o'ylaylik. Yo'q, uni to'g'risini turibman. Aka, to'g'risi bo'lmasin, o'qimasin demayman. Lekin insonlar shu pulni demoqchiman-da, o'zini kasbiga ana qilsa-chi demoqchiman. Ya'ni kasb o'rganishga sarflasa. Menda kontr savol bor-da. Bizda xususiy va ta'limga e'tibor beradigan universitetlar kerak va unda o'quvchilar o'qish kerak. Yo'q, kerak. Men aka, men kerak emas demoqchi emasman. Lekin ota-onalar bolasini kasbga qiziqib turgan vaqtda biz nima bilan majburlab kirgizib qo'yamiz deb shu narsa aytmoqchi. Ya'ni bu yerda qanaqa bo'lyapti? Ko'pincha obro'si qayerda baland bo'lsa shu yerda to'g'ri. Yoki bala qayerda past bo'lsa shu yerda. Shuni aytmoqchiman, Temur. Bu noto'g'ri. Va agar uyga kira olmasa, ikkinchi reja nima bo'lsa Rossiya. Xuddi shunaqa. Menda savol tug'ildi-da, hozir o'z universitet kasbiy tayyorlov emas. Qanaqa ma'noda? U nimaga kerak universitet? Xo'p, universitetmi? Mening shaxsiy fikrim, insonni hayotga tayyorlov maktabi birinchi o'rinda va u yerda networking va umumiy turli soha vakillarining eng professional odamlaridan aynan o'sha yo'nalishga oid bo'lgan tomonidan kasbiy va amaliy tajriba o'tadigan joy. Masalan, sizga falsafa bo'yicha doktor kiryaptimi? U falsafani haqiqatan eng zo'rligini tushuntirib berish kerak, chunki universitetda eng kamida PhD yoqlagan yoki magistr tugatgan odamlar dars beradi. Temur aka, o'sha sohasini haqiqatan nimalarga tushuntirib bera oladigan darajada bo'lish kerak. Siz hayotga tayyor bo'lib chiqishingiz kerak aslida. Aka, qarang. Lekin ishga tayyor bo'lmasligingiz mumkin. Alam qilmaydimi? Misol uchun kimdir tattuda 4 yil o'qisa-da, lekin Najot ta'limni 6 oy o'qigan odam undan oldinroq yoki undan ko'proq ish bilan ta'minlanib ketdi. Yo'q, yana bir narsa-da, biz o'quv markazida kasbiy ta'lim. Mana aka, siz gapiring. Universitet masalasi to'xtaydigan bo'lsak, universitet o'zi nima? Nega bunday qadrsizlanadi? Nafaqat O'zbekistonda, butun dunyoda, hatto Yevropada ham qadrsizlanyapti. Ayrim odamlar borki, universitetda ishlayotgan, bir necha yildan beri professor bo'lib ishlayotgan dunyoga mashhur odamlar aytadiki, universitetlar 10 yildan keyin yo'qolib ketish xavfi bor. Ayniqsa unaqangi gumanitar sohadagilar yo'qolib ketish xavfi bor. Nimaga? Sababi universitet avvallari bilim markazi bo'lgan. Katta-katta kutubxonalar bo'lgan va bilimlilar o'sha joyda to'plangan. Aytyapsiz-ku, PhD bo'lish kerak, professor bo'lish kerak, deyapsiz-ku. Hozirda ana shunday bilim markazlariga ehtiyoj yo'q. Chunki men tekinga Stanfordda eng mashhur kursini olishim mumkin. Shuning uchun universitet meni nazarimda o'ta yuqori baholanvorilgan 4 yil vaqt sarflaydigan, ayrim holatlarda kayf safo qiladigan maskanga aylangan narsa. Meni nazarimda ayrim sohalar, hamma soha emas, aytaylikki, yuridikada, tibbiyotda shunga o'xshagan o'qish va diplom talab etiladigan sohalar bor, ularda bo'lishi kerak. Lekin juda ko'p joy olish mumkin, 4 yil davomida olish mumkin bo'lgan juda ko'p ma'lumotlarni kondensatsiyalangan holatda, shunaqa bunda qisqartirilgan holatda, kompakt holatda 1 yil ichida internetdan, hatto YouTube'dan tekinga olib bemalol olsa bo'ladi. Bir inson bor, hozir oxirgi aytadiki, internetda bor ma'lumotlar shu darajada ko'pki, universitetdagilardan ko'ra ko'proq. Yagona muammo
olingan bilimni akkreditatsiyadan o'tkazish yagona muammo. Agarda kimdir 1 yil 2 yildan keyin olingan YouTube'dan olgan bilimingni akkreditatsiyadan o'tkazib berib, seni qo'lingga diplom bersa, universitetlar tugadi deydi. Menda bitta narsa tug'ildi hozir yana. Ta'limga qarab ketyapmiz mana. Ha, bu o'z alohida mavzu. Yana bitta narsa. Qarang, men qo'shimcha qilaman, aka. Misol uchun, men to'g'risi institutlarni tanqid qilmoqchi emasman. Men shunchaki insonlarning fikrlashini tanqid qilmoqchiman. Bitta bola yozdi. 3D Max kursiz nechi pul? Mani kursimni sotib olganlar, 1 yil 10 sotib olganlar, hozir xususiy firmalari bordi. Unga 1.5 million dedim. Voy, bu buncha qimmat dedi. Keyin siz o'qishga topshirasizmi dedim? Ha, topshiraman dedi. Kontraktga kirsangiz 12 million yiliga to'laysizmi dedim? Ha, albatta to'layman dedi. Qarang do'mo, bu 1.5 millionga kasb o'rganasiz. Bu yerda 4 yilda past 50 million plus ketyapti desa, yoki siz tushunmaysizmi? Baba talabalik boshqachada deyapti. Ya'ni aslida maqsad biron bir narsani o'rganish emas maqsad. Ya'ni ular yoshlar shunchaki talaba bo'lib turib, talabalik gashtini surish uchun 4 yil o'qishligi bu. Ya'ni maqsad o'qisa gap yo'q, men o'qi deyman, qarshi emasman. Lekin shunchaki men talabalik gashtini surishim kerak deb turib, ota-onasini qiynab. Yoki ota-onasi ham o'g'lim diplom olsin deb bolani ham qiynab, nima kerak bor demoqchiman. Ya'ni maqsadni qo'yaylik demoqchiman. Talabalik davri alohida mavzu. Hozir pichoq qo'ydim. Menda bitta savol qoldi. Mana shuga ta'lim bilan yopadigan bo'lsak, mana siz aytayapsizki, qiz qiziqyapmanman. Demak, universitet kasbga tayyorlov aligina qasam emas. Joy emas. To'g'ri, sizningcha hozirgi holat shunaqa. Men agar to'g'risi Najot tan rahbari bo'lmaganimda, asl gap aytishim mumkin, lekin menda shuni ma'lum bir darajada muqobilga o'xshashroq, tushunyapsizmi? Ya'ni 100% uni egalla olmaydi. Ya'ni aslida haqiqiy universitetda boshqacha. Ya'ni bugun Najot tan bitirgan bola ham ishli bo'lishi mumkinli tomonda men oliy ta'limni tanqid qilmayman. Hozir bitta masalani prosta men va u kasbiy tayyorlov joyi emas deb hisoblayman. Yo'q, ayolli kiritdi. To'g'risi, sizningcha hozirgi kunda universitet kasbiy tayyorlov tayyorlaydigan joy emas. Ota-ona buni qo'ylamaydi deb. To'xting, menda boshqa savolda bundan keyin. Agar bu narsani aniqlashtirgan bo'lsam, bu sizningcha to'g'rimi yoki boshqacha bo'lishi kerakmi o'zasi? Yo'q, o'zi to'g'ri, men kasbga tayyorlagan joy bo'lmasa kerak. Universitet kasbga tayyorlagan joy. Yo'q, u insonni komil qilib berish kerak ur soha bo'yicha, bo'ldi. Ya to'xtang, bunaqa. Qarang, qarang, bir narsa, men to'g'ri tushunaman hozir. Masalan, doktor, tibbiyot doktori, tibbiyot bo'yicha mutaxassis, to'g'rimi? Umumiy. Endi tibbiyot bo'yicha kasbga tayyor degani, kasbga tayyor degani qanaqa? Mana shuni kesib, inson organizmini kesib, nimandir olib tashlab ko'rishib yop qilsa, ko'rishib olib tashlab to'ra deb ham optashaladimi aka? Ko'richaydi, olib tashlab, keyin yopib qo'ydigan odam bu kasbiy. Endi men nima berish kerak deyapman universitet. Nima uchun o'zi ko'richay kelib chiqadi? O'zi nima uchun olib tashlanadi? O'zi nima uchun qanaqa qilib kesiladi-yu, qanaqa qilib yopiladi va nima uchun narkoz beriladi? Mana shuni o'rgatadigan universitet. Endi bu kasbiy tayyorlovda turib, faqatgina ko'richay bo'lib qolganda, tashxis qo'yilganda, uni operatsiya qilib, o'sha ko'richak olib tashlab, yopib tashlagan odam kasbiy tayyorlov deyman. Men universitetdan kutayotgan narsam bundan kattaroqda. Tushunyapsizmi, yo'qmi? Yo'q, men tushundim. Men shu tarafdan yondashyapman hozir. Hozir meditsina endi silishga murakkab narsa. Yo'q, mayli aka, boshqa sohadan ham misol keltira olamiz. Pedagogika. Xo'p, o'qituvchilik deyapti, to'g'rimi? Maktabda o'qituvchilik. Fizrok. Xo'p, qarang. Jismoniy tarbiya. Jismoniy tarbiya. Siz umumiy ma'noda yugurishni o'rgatishingiz mumkin. Haqiqiy ma'noda yugurish bo'yicha chempion qilib berishingiz mumkin. Pedagogika jismoniy tarbiya bo'yicha joyi olimpiada bo'yicha chempion chiqarish vazifasi, yugurtirish emas. Tushunyapsizmi? Meni shunaqa o'ylayman oliy ta'limda. Oliy ta'lim shunaqa bo'lishi kerak deb hisoblayman. To'g'ri, to'g'ri. Temur aka, chunki lekin to'g'ri tan olamiz, lekin bunaqa emas-da. Bunaqa emas, chunki oliy maktab. Lekin aslida men shunaqa deb o'ylayman. Aka, koderlikmi? To'g'risi, koderlik uchun universitet o'qish shart emas. Bu onlayn kurslarda ham, YouTube'da ham, o'quv markazida ham o'rgansa bo'ladi. Lekin universitet koderdan kattaroq narsa, algoritm struktura. Aslida shunaqa bo'lishi kerak. Shunaqa bo'lishi kerak. To'g'ri. Rostda aytmoqchimanki, bunaqa fikr bo'lib qolishini xohlamayman-da. Hozir mana Rossiyaga ketishyapti yoshlarimiz. Biz aslida olganda ularni o'ylab qilyapmiz shu narsani. O'z mashinada o'tirib, vaqtimizni sarflab, shuncha jon kuydirib, yig'lab misol uchun-da bekor emas-ku. Aytmoqchimanki, universitetda o'qishni o'zi yomon deb ko'rinib qolmasin. Xuddi shunday demoqchiman-da odamlarga. O'qish kerak. Aslida yaxshi. O'qish kerak. Da, aslida o'qish kerak. Hozir buni umuman har doim umumiy qoida bor-da islomda. Zararda har doim oz olinadi-da. Universitetda o'qish tan ko'ra o'qimaslik zararroqmi? Zararroq, to'g'rimi? Ya'ni o'qimasa zarar bo'ladi bizga. Shuning uchun zararni ozi har qanaqa universitetda o'qish kerak bo'ldi hozircha. Chunki hali variantlar ko'p emas-da. Hozir yaqin 2-3 yilda xususiy universitet shu darajada ko'payadiki, xudo xolasi shu kunlar oz qoldi-da.
Bugün istalgan odam xususiy universitet ochishi mumkin, agar ta'limning tajribasi bo'lsa, yetarli darajada pedagog o'qituvchilar jalb qilinadi ta'limga. Va borgan sari bu oshyapti. 2-3 yildan keyin ishonasan, davlat universitetlari ham o'quvchi yig'ishligi uchun, yaxshi o'quvchini olib kelish uchun hamma narsa qiladi. Hamma marketing usullaridan foydalanadi. Hozir nima bo'lyapti? Ha, kelish deyapti-da. Chunki nimaga? Raqobat yo'q-da hali. Key ukam deyapti-da. O'ta, sen o'tding. Shu joyda bitta narsa aytaman, usul shaxsiy fikrim edi, lekin hozirgi holatda bola bilan maslahatlashib, ya'ni endi kontrakt qimmatroq-ku, misol uchun bir xilda qiynalib bolam o'qsin deydi, ya'ni men o'ylamanki bitta bola oyi adi men kontraktga kiribman desa, to'g'risi bir xil odamlarning imkoniyati yo'q-da, ya'ni bolasini qosh ko'ziga qarab shu xafa bo'lmasin deb turib qarz olib bo'lsa ham bolani o'qitadi-da. Shu momentda men bolaga iltimos qilardim, ota-onani ham qiynab qo'ymaylik. Aka, bu hozir lekin ancha osonlashganda, oyiga 600 ming so'm to'lash mumkin hozir oyma qilib. Yo, aka, mayli, lekin aytmoqchimanki, ya'ni agar u boladan nimadir kutayotgan bo'lsa, u bola bilan maslahatlashsa, agar u marhamat, ya'ni hozirgi holat Temur aka, bir xil ota-onalar farzandini majburlaydi o'qishga kirasan deb. Aka, ishoning, meni ta'limga majburlashni to'g'risini aytaman, men normal deb hisoblayman. Yo, mayli, lekin mendagi bola yig'lab telefon qilgan. Aka, men qiziqmayman. Yoshi nechida u bolan? 16 kelyapti. Uni o'sha maktab tugatgan bolalar. Deyapti, bola odam 25 gacha hech narsa tushunmaydi. Xuddi shunaqa, ta'limga majburlanish. Aslida olganda, lekin uni talanti bo'lsa demoqchiman. Ha, lekin qanaqa manaqa diktatorlikka majburlash haqida gap ketmayapti-ku. Ya'ni o'qib olam, o'qi. Da, mana misol uchun bo'pti o'qib olgin, aytaylik bola aytaylik IT-ga qiziqyapti. Universitetga kiryapsa, qo'shimcha birorta kurslarga. Yo'q, menda boshqasi aytmoqchiman. Adasi noutbukni sinib tashlayman degan. Notebook ha, yo, bu yomon narsa, to'g'ri. Men shuni aytmoqchiman, ya'ni hozir bu haqda gapirmaymiz-da. Sal yumshoqroq holatdan aytamiz. Notebook nimasi? Bo'ldi akalar, yana o'zimiz mavzuga qaytamiz. Ta'lim o'zi to'g'risini aytaman, juda katta mavzu va bu bo'yicha biz alohida suhbat qilamiz, xudo xohlasa alohida mavzuda. Endi yechimlar haqida gapirsak, ikkita masala. Rossiyaga ketmaslik uchun nima qilish kerak? Rossiyada yurganlarni qaytarish uchun nima qilish kerak? Shu haqida gapirishaylik. Birinchi bana, desa o'qing, bugun 8 sınıf, 9 sınıf o'quvchisi bor, yoki 10 sınıf, 11 sınıf tur, maktab bitiraman, qo'limga pasport olaman, birinchi qilgan ishim Rossiyaga ketish. Deyotgan insonlar uchun va balki ular moddiy tomondan aytayotgandir, xoya havasdan, ruhiy holatidan yoki ijtimoiy holatidan kelib chiqib aytayotgandir. Ya'ni bugun yoshlar ketmaslik uchun nima qilish kerak? Birinchi savol. O'sha yoshlar kamida hozir ingliz tili yoki rus tilini, men ko'proq ingliz tili deyman, ingliz tilini o'rganib qo'ysa, men aniq bilamanki, qaysidir kun keladi, aynan o'sha til bilganligi sabab hayotiga katta o'zgarish kiradi. Aniq, chunki bizga berilgan ma'lumotlardan ko'ra ingliz tilidagi ma'lumot Timuraga 1000 barobar ko'p. Ya'ni u ingliz tilini bilsa, hech bo'lmasa bir ingliz tilini kitob o'qib tushunsa, men aniq bilaman, bir kun keladi, uni hayoti butkul o'zgarib ketadi, bitta til bilganligi sabab. Va undan keyin unda ko'proq imkoniyat ochiladi. Ishga kirish bo'ladimi, kimdir bilan networking tanishish bo'ladimi, misol uchun LinkedIn orqali tanish bo'ladimi, ya'ni unda imkoniyat haddan ziyod kengayib ketadi. Keyin uzi qanaqadir bir zamonaviy kasblarni birini o'rganish, hech bo'lmasa bir dasturlashni o'rgansa ham, unda u boshqacha fikrlashni boshlaydi. Men aniq bilaman, ingliz tilini biladigan insonlar bilan bilmaydigan insonlar solishtiring. Ochig'i Timur aka, ingliz bilgan odam boshqacha fikrlaydi. Chunki u ko'proq ma'lumotga ega bo'ladi. Chunki misol uchun Google'ga kiradimi, YouTube'ga kiradimi, inglizcha ma'lumotlar eng dunyodagi eng hozir bo'yotgan voqealar ingliz chiqsa, biz o'tkazib yuboramiz. Biz tushunmagansak, lekin ingliz tilini biladigan odam uni ko'rsa, ma'lumotga ega bo'ladi. Shu joyda bitta yaxshi narsa, agar aytaylikki, qiziqishi bor, harakati bor, puli yo'q, majburlikdan ketishga majbur bo'layotgan holat, lekin ingliz tiliga qiziqishi bor, kompyuter zo'r o'qimoqchi. MIT, to'g'rimi? Eng zo'ri. MIT'da CS bakalavr programma Computer Science dasturlash programmasi 100% tekinga onlayn bor. Bu degani 100% MIT'da o'sha necha 10 ming dollarlab pul to'lab o'qiyotgan material xuddi o'sha professorlardan tekinga olish imkoniyati bor. Yagona farqi MIT'ning diplomi bo'lmaydi, lekin bilimi bo'ladi. O'shanda. Ingliz tili bilsa bo'ldi, tamam. Bitta inson bor, Scott Young degan, kanadalik. Ultra learning degan kitob yozgan haligi inson, odam o'ziga challenge qo'yganki, MIT'da 3 yil bakalavrda o'qiydigan, shu computer science o'qiydigan programmani qanday qilib 12 oyda tugata olaman degan. Va tugatgan. Tekinga, uydan turib, imkoniyat yo'q emasda, til qanchalik muhimligini qarang. Hattoki Google o'zini bepul darslarini qo'ygan.
o'rgan, imtihondan o't bizga ishla. Faqatgina til bilsa bo'ldi, inglizni bilsa bo'ldi. Tasavvur qiling, Google bepul dars qo'yapti. Mana shu kasbni o'rgan, bizga imtihon topish, o'zsa ish bilan ta'minlanasan. Aka Google. Va yana umumiy mashhuriyatga e'tirof qilish kerak. 2021-yilda Yoshlar agentligi juda yaxshi bir tashabbusni yo'lga qo'ydi. Kim xalqaro darajadagi xorijiy til sertifikatini qo'lga kiritsa, ma'lum bir ballar yuqori bo'lsa, umumiy ballar 70% dan ortiq bo'lsa, masalan, sertifikatga ketgan pulini to'liq qaytarib beradi. Ya'ni rag'bat o'laroq. Agar masalan, deylik, aylsan 7 va undan ortiq olsa, ma'lum bir darajada yoki boshqa bir usullar bilan yoki boshqa sertifikat turlari. Bu ham tilga bo'lgan bir targ'ib aslida. Va yana bugun to'g'risini aytamiz, xorijiy til o'rganish bo'yicha eng chekka joylarda ham muammo yo'q. IT bo'yicha bo'lishi mumkin. IT bo'yicha bo'lishi mumkin, lekin xorijiy tildan muammo yo'q. Qanday? Ya'ni har bir eng repetitor bor deng kamida. Ya'ni eng kamida o'sha qishloqda eng yaxshi o'qituvchisi qo'shimcha dars beradi abetdan keyin. O'rganadi, ya'ni bola o'zi harakati bo'lib, kamtir talab qilmaydi. O'sha tumanlarda, qishloqlarda juda arzon narxda. O'ta 120 ming so'mli joylar bor aka, ishoning. Hattoki mana Gazalkent bor-ku, mana Toshkent viloyatida o'zida 120 ming, 100 ming so'mli kurslar bor. Aka, qimmatli kurs bu. 100 ming so'm qimmatmi oyiga? Aka, siz oyog'ingiz yerdan uzilgan, umuman gapirmang, bu joy olib tashlaymiz. 100 ming so'mli arzon oylik kurslar bormi? Aka, qimmat 100 ming so'm siz uchun emas. To'g'ri. Feruza opa qanchaga o'tadi? 50 ming o'qiydi biz bor. Aka, siz oyog'ingiz yerdan uzilgan aka. Lekin shundan ozgina bitta orqaga qaytadigan bo'lsak, bola ingliz tiliga qiziqyapti. Mana shu qiziqqan paytga to'sqinlik qilmaslik kerak bo'lgan ota-onalar. Ota-onalardan iltimos qilardik, iltimos to'sqinlik qilmanglar shunga. Chunki o'sha 8-9, 10-chi sinf bolalarda ota-onalari 40 va o'sha atrofdagi insonlarda u insonlarni tasavvuridagi imkoniyatlar bilan hozirgi imkoniyatlar solishtirib bo'lmaydi. Ko'proq usulga targ'ib qilishadi. Ha. Shunaqa. Umuman boshqa dunyoda hozir aytaylikki, o'sha odam o'zi 9-chi sinf bo'lgan bo'lsa, hozirgi 9-chi sinfda imkoniyatlar bilan farqi juda ham kattada. Smartfon qancha narsani o'zgartirib tashlaydi. Oddiy misol uchun til o'rganishda smartfon orqali qancha narsani o'zgartirish mumkin? To'g'ri. Shunga men bu hozir aynan 10-11 sinfdagi bolalar, men bir narsani aniq bilamanki, agar ular o'sha hozirdan maktab davridan inglizini o'zgarsa, misol uchun ikkita yo'l qilaylik. Ingliz tilini o'rganmasdan oradan 10 yil o'tdi. Ingliz tilini o'rganib, oradan 10 yil o'tdi degan narsa prognoz qiladigan bo'lsak, men aniq bilamanki, ingliz tilini o'rganganlar 90%ini hayoti bu bilan buni solishtirsangiz, endi taqdir Alloh taolo yozgan, lekin solishtirsangiz, sababini qilib qo'ysangiz, men aniq bilamanki, o'zgarib ketadi. Ya'ni katta joylarda ingliz tili bilan ko'p narsa erishganlar bor-da, men aniq bilaman bu narsani. Ya'ni shunchaki siz agar siz o'sha holatda inglizni o'rganmadimi, endi bu yog'iga o'zidan o'pkalasin deysiz, ya'ni hech kim aybdor qila olmaydi, chunki unda ta'lim olish mumkin edi, ya'ni o'sha xarajatini bemalol topa olardi. Demak, biz IT boshlanishiga ingliz tilini o'rgansin, undan keyin IT o'rgansin deyapmiz, ya'ni dasturlash eng kamida. Xo'p, yana nima qilsa bo'ladi? Faqat hamma endi dasturchi bo'la olmaydi-ku. Yo'q, bitta anaqadan boshlaydi-da. Ya'ni to'g'risini aytaman, bu yana aytaman, chekka joylarda bu o'rganish muammo bo'lishi mumkin. Kim o'rganib kitob o'qisin. Bugun lekin umumiy ma'noda yana imkoniyat ma'nosida IT park har bitta viloyat, har bir tumaniga minimal darajada bo'lsa ham, kichkina bir xonalarda yoki bo'lsa ham kompyuter va internet bilan bog'liq holatda o'zini IT markazlarini ocha olgan. Qaysidir darajada va ular u darajada qimmat emas, ya'ni bor. Xususiy sektor bo'lmasa ham, lekin davlat sektori bor u joyda. Bu minimal narsalar, albatta, lekin uning uchun ham qishloqdagi bolasi tuman markaziga kelib ketish kerak. Bu alohida yo'l kerak. Bu alohida yo'l kerak. Siz zamonaviy kasblarni nega aynan Najot ta'limda o'rganish kerakligini bilasizmi? Unda diqqat bilan kuzating. Darslarimiz professional mutaxassislar tomonidan o'tiladi. Sizga bir vaqtning o'zida ikkita ustoz biriktiriladi. Burgut. Ibrohim Botirov darslari kelmayapti, nazorat qilinsin. Bizda boshqa xususiy ta'limlardan farqli o'laroq o'quv bo'limi mavjud bo'lib, biz bu bo'lim orqali o'quvchilarning taklif va shikoyatlarini ko'rib chiqamiz va albatta darslarni to'liq nazorat qilamiz. Biz hech qachon bir joyda to'xtab qolmaymiz. Aksincha, markazimizdagi kurslar va yo'nalishlarni doimo boyitib boramiz.
Bitiruvchilarimizning 80% o'z ish faoliyatini allaqachon boshlab yuborgan va ularning ko'pchiligi hali kurslar yakunlanmasdan avval o'z ishini topib ketadi. Albatta, kurslarimizni muvaffaqiyatli tamomlab, sertifikat qabul qilib olasiz. Hozirroq Najot ta'lim markazida kirish imtihonlari uchun ro'yxatdan o'ting. Dasturlash, dizayn, marketing yo'nalishlari bo'yicha kuchli mutaxassisga aylaning va bir narsani unutmang. Najot ta'limdadir. Ma bitta statistika keltirsam, hozir kuni mana ingliz tilida yapsiz. O'zbekistondagi muhit qanchalik zo'rligini aytmoqchiman. Yaqinda bir dizayner odam bilan gaplashdim. Aytibdi-ki, agar Davron deydi, Rossiyaga yoki Amerikaga ketsam, men millioner bo'la olmayman dedi. O'zbekistonda bo'laman, xudo xolsa, yaqin 5 yil ichida mana anaqa bor, topish tutishi yaxshi. Sababi O'zbekistonda raqobat yo'q deyapti-da. Misol uchun chet elda qo'pol qilayotganda uy yo'q odam ham mana Amerikada ingliz tilini biladi. O'zbekistonda ingliz tilini bilish bu oldinlab ketishdi. Hozirgi kunda bu juda ham katta plus. Aynan O'zbekistonni o'zida turib-turib nimadir qorish mumkin bo'ladi. Endi undan tashqari yana bitta kichkinagina ma'lumot. Statistika bo'yicha, mana hamma tillarni oladigan bo'lsak, 50% yangiliklar, ilmiy texnologiya, ilmiy statiyalar, ya'ni ilmiy maqolalar ingliz tilida yoziladi. 50% qolgan 200 ta tilda bo'lsa, bitta tilga qolgan 50 anaqasi taqiladi. Umuman olganda, agar ingliz tilini inson bilsa, bu juda ham katta plus, sababi bizdan oldinlab ketgan davlatlar hamma texnologiyani ingliz tilida chiqaradi birinchi o'rinda. Bu degani hozirgi rivojlanishimizdan sal oldinroq yurish mumkin ingliz tilini bilgan inson. Undan tashqari mana 3D Max deyapsiz, men aniq bilaman, montaj jarayonlari, mediaga tegishli kasblar, ko'p yangilik ingliz tilida. Texnologiya ingliz tilida, yaxshi kurslar ingliz tilida va hokazo. Shuning uchun tibbiyot ingliz tilida. Da, birinchi o'rinda yoshlarga maslahat beradigan bo'lsak, konkretni ingliz tilini o'rganing. Mobodo sharoitingiz ko'tarmasa, ingliz tiliga qatnashishga unaqa ehtimol bor, chunki mendan ko'pchilik so'raydi, Davron aka, mnemonika o'rganmoqchiman, sharoitim yo'q deydi. Sharoitingiz bo'lmasa, hech narsa qilmaydi. Ingliz tilini o'rganishga haliginaqa bor o'zi, muhit bor YouTube'da. O'zbek tilida ham bor, yetarli. Juda ko'p. Da, to'g'ri, o'shandan boshlab qo'ysa bo'ladi-da hech. Uning uchun intizom kerak-da. Albatta. Internetga puli bo'lmasa-chi? Qarang, aka, shunaqa joylari bor. 1 GB'ni 1000 so'mga ko'chirib beradiganlar bor. 1000 so'm evaziga 1 GB ko'chirib beradi. Telefoningizga tashlab ham beradi. Hozir mana misol uchun aytaman-da, agar efirga uzatdingiz 10000 so'm 1 GB. Bitta gap aytaman, aniginaqa. Namanganda Turkiston degan joy bor-da, to'yxona. Shuni borsanglar bir ko'rasizlar, mikron degan joy bor. Bunda Namangan kirishinglar, Turkiston oldin o'tsanglar, ko'chada bolalar o'tirgan bola. Ne bolalar o'tiradi, bir qator Wi-Fi'ga kelishibdi. Men ham kelardim. Telefonimda o'tiradi, hamma kodi tarqab ketgan u joy, Wi-Fi kuchli, vesalar otelga tarqatishadi. Ne o'tsangiz, arag'i oldida, yo'lning o'chekkasida mashinalar turgan, mashina ichida o'tirishadi. Kerak eshlar. Wi-Fi'dan ko'rib olaman. Hali ham o'tiribsizlarmi deb qo'yingda. Aytmoqchimanki, qilsa bo'ladi demoqchimanki. Albatta. Haligi qidirgan topadi-da, borib, aka ber deb, kerak bo'lsa, so'rab nimadir qilib qilib oladi. Qiladigan. Aka, ingliz tilini internetsiz o'z biz o'rganganmiz-ku. Kitobda, shu merfilarda, kserikopiyadan chiqarganlarni sotib olib, shuni shuni saqlab olganmiz-ku. Demoqchi bo'lib, men bu argumentni berishim sababi, bu argument boshlagan beradi-da. Internetim yo'q, nima qilay deydi-da. Ingliz tilini o'rganishda 10 yillik farqni solishtirdingiz-ku. O'rganganmi, o'rganmaganmi? Menga ingliz tilini o'rganishni boshlaganimda bir do'stim ustimdan ozgina kulganday bo'lgan. Ingliz tilini o'rganasanmi, sen Londonga ketasanmi degan. Londonga ham bordik, boshqasiga ham bordik. Ingliz tili orqali imkoniyat juda ham katta. Keyin yana bitta moment, tarixda bitta voqea bo'lgan, Nikolay Morozov degan inson bo'lgan. Adashmasam 18-19 asrlarda qamab qo'yishganda uni. Qamab qo'yishganda har kun kalta yerdi. Desa u o'ta dahshatli holatlarda o'tirgan edi. Nur yo'q. И посылка алып келишер деп айтты. Қолыға француз китабы түсіп қалған. Адашмасам француз, әлі тіл. И тіл өргеніші башлаған, яғни граммары нақа болған. Окей, қамаудан шыққанша 16 тіл билан шыққан. Ашынақы әлігі ит яшай алмайдыған халатлар деп адамдар тіл өргенген, да? Яғни, егер мен тіл өргене алмаймын деген инсан болса, ол бахана халас, да? Тоғры қиын, тоғры кімдедір пул жоқ, тоғры кімдедір шарайт жоқ. Kerak bo'lsa Rossiyaga borib ishlab, bo'sh vaqtida o'rganadigan insonlar bor. Qaytib shu joyga kelmaydi. Bunaqa sharoitda ham qilsa bo'ladi, o'zi aslida. Undan lubboy boshqa narsa bahona, ko'z ko'ryapti, quloq eshityapti, nafas olyapsizmi? U haligi koinotga tushmasdi, qilsa bo'ladi. Sharoit bor yo'q deganingizga bitta qisqa misol aytmoqchiman. Stokgolmda o'zbeklar juda ham ko'p.
O'zbeklar ko'p, juda ko'p tilni bilmaydi. Shvetsiyada yashab yurib, shved tilini o'rganishda harakatini qilmaydi. Vaholanki, davlat tomonidan tekinga til kurslari bordi. Borishmaydi, o'rganishmaydi. O'rganishmaydi. Yo, masalan, jo'n O'zbekistonda yashaydigan ruslar bor, o'zbekcha bilmaydiganmi? Ba'zilar aytadi, qatqadir borsam bilib olaman tilni, deydi. Xo'p, demak, til o'rgansin. İloji bo'lsa zamonaviy kasblardan IT dasturlash kabi yo'nalishlarni o'rganish harakat qilsin, kompyuterni o'rganish harakat qilsin eng kamida va qaysi yo'nalishda o'qimoqchi aniq belgilab olsin. Ertaga oliy ta'limda o'qish niyati bo'lsa yoki qaysi kasbni o'rganadi. Balki kimgadir ustoz shogird bo'lib shogird tushar. Balki kasb o'rganar, birorta kasbni. Balki usta bo'lar, to'g'risi. Umumiy, lekin o'z sohasini eng yaxshisi bo'lish harakat qilsin va o'qishga kira olmasligini o'zi uchun fojia deb sanamasin. Bu ham to'g'ri. O'qishga kira olmasa, eng katta muammo men Rossiyaga ketaman deb o'yladi. Va o'qishga kira olmay, tasavvur qiling, maktab bitiryapti, Rossiyaga ketish rejasi yo'q, lekin o'qishga kira olmadi. Endi nima qilsin? To'g'ri, Rossiyaga ketish rejasi yo'q. O'qishga kira olmadi. O'qishga kira. Reja bo'lib qolishi mumkin-da. Reja bo'lib qolishi mumkin. Endi bunaqa narsada, mana hozir biz etap-etap konkretika bo'lish uchun tushuntirishga harakat qilyapmiz. Mana birinchi o'rinda til o'rganinglar. Til o'rganmaslikka haligi qanaqadir bahona bo'lmaydi o'zasini olganda. Qiyin bo'lsa ham, boshqa bo'lsa ham, stroyka ishlasangiz ham vaqtingiz topiladi bari. Shu vaqtni topib, haligina qilish kerak. Men aytmoqchimanki, bu yo'l oson emasligini ham aytib o'tinglar yoshlarga. Bu qiyin mehnat yo'li, prosta oxiri yaxshi emas. Ha. Eng qizig'ini aytaman, menga o'zimga qiyinchilikdan chiqib ketishga yordam bergan bitta his bo'lgan. Boya aytganingizda men hozir o'sha esimga keldida alam. Menga rosa alam qilardi. Menga juda alam qilardi. Boshqa odamlarni ko'rsam, men shu bir boshqacha men balki noto'g'ri tarjima qilib turgandirman hozir. Alam so'zini to'g'ri ishlatyapman. Yo, ichimdan yig'lam kelyapti. Men stroykada g'ishot yap turganimda, meni kursdoshlarim, ya'ni sinfdoshlarim chiroyli kiyimlarda yuridiskiy kollejga o'tib ketishardi. Menga alam qilardi shu narsa, men ustim kirligi alam qilardi, menga g'alati hit kelishi alam qilardi. Ortiqcha pulim yo'qligi alam qilardi, mashinam yo'qligi alam qilardi. Qatqadir konsertga bora olmasligim alam qilardi. Shimim yirtiqligini hisobiga to'g'ri kunga bora olmaganim alam qilardi-da. Shu alam hissi men uchun benzin bo'lib berganda mashina. To'g'ri, bolalar bilish kerak. Men o'ylardim, nimaga bunda bor, menda yo'q. Nimaga bir kishi ingliz tilini o'rgan, agar bir kishi bitta inson o'rgana oldimi? Bu degani lub odam qila oladi-da. Sharoitdan tashqari bu narsa. Ko'zi ko'rsa bo'ldi hali harflar. Topib o'rgansa bo'ladi. Motivator bo'lib ketmadimmi? Til o'rganish uchun talant yoki qo'shimcha qobiliyat kerak emas, kerak emas. Ko'pchilik noto'g'ri fikrlaydi, buni til o'rganishga qobiliyati bor. Yo'q, qobiliyat emas. Da, to'g'ri. Kerak emas. Bitta 30 ta til biladigan odamdan so'rashganda, bu qanaqa mo'jiza degan, siz 30 ta til bilar ekansiz, bu mo'jiza-ku o'tsa. Yo'q, sizlarni 9 yil maktabda, 3 yil kollejda va 4 yil universitetda bitta ham tilni bilmasdan chiqishlar bu mo'jiza. Zo'rganmiz. Kollejda ham bo'lgan, to'g'rimi? Endi hammada bo'lgan-ku, lekin ochig'i til bilmasdan chiqadi-yu. Aka, ma'nida shunaqa og'aynim bordi, o'ziga doim aytaman, bugun ham gaplashish vaqti. 20 yildan beri og'aynimiz. Aka, 20 yilni, 15 yilni ko'rishmagan kunimiz bo'lgan, birga yurardik-da doim. Rus tilini resni ham bilmaydi. Men yarim gapim rus tilida. Men o'zbekchani tushunadigan inson bilan yoki o'zbekcha muloqot qiladigan odam bilan o'zbekcha muloqot qilaman. Qolgan payt ruscha kitob o'qiyman, ruscha kino ko'raman, ruscha o'ylayman, ruscha fikr yurgizaman. Umuman o'rganilmagan tilni. Tushunasizmi? Bu ham mo'jiza ekan. Endi bildim. Shu shunaqa, muammoni hal qilsa bo'ladi haqiqatdan. Til o'rganish orqali, qanaqa kasb egallash orqali, dangasa qilmaslik orqali, sal qiyin bo'lsa tashlab qo'ymaslik orqali. Va eng asosiysi intizom deb hisoblayman. Intizom. Ko'pincha yoshlar o'sha o'qishga kira olmasa yo'lini yo'qotib qo'yadi-da. Keyingi ko'rinish qorong'i ko'rinadi. Hammasi qorong'i. O'sha joyda va endi o'qishga kira olmadi, bo'sh qolmasa kerak endi. Nima bo'lsa o'zini ul ko'radi-da, Rossiyaga ketmoqchi bo'ladi, boshqa ish qilib ko'rmoqchi bo'ladi. Fikridan chalg'iydi va o'sha jarayonlar aslida har bitta yoshda boshdan o'tadigan narsalar deb qabul qilishligi kerak va maqsaddan chalg'imasligi kerak. Bu endi bir masala va o'ylaymanki, bu narsaga amal qilishadi ko'rgan insonlar. Endi ikkinchi bir masala bor, bu eng katta og'riqlardan biri. Bugun Rossiyada yurgan va biz istayotgan, ya'ni alamli bir narsa aytdi, ya'ni qora mehnat qilib ishlayotgan insonlarni qanday qilib Rossiyadan qaytarishimiz mumkin? Buni yechimi bormi? Menimcha, u odamlarga yo'l ko'rsatib berish kerak. Xo'p, shuni ko'rsataylik. Misol uchun, meni o'zimni
hozir yo holatda mana. Xo'p, endi tasavvur qiling, qarang, men aytaman. 30-35 yoshli odam, farzandi bor, oilasi bor, oilasi bitta boquvchi odam. U qiyin masala. Aka qiyin-da. Qarang, yo'q. Siz ayiqib, ayiqqashlamiz, biz gashlamiz. To'g'ri-to'g'ri. Bu joyda ham hal qilsa bo'ladi. Aka. Birdan hozir ko'rib turishlar, birdan qaytarish bilan to'g'ri fikrda. Da, to'ppa to'g'ri. Xuddi shuni aytib qo'yaylik. Misol uchun ochig'i mana bizani o'zimizning shogirdlarimiz ichida ham shunaqa yoshlilar bor-da. Sitkini holat bor. O'sha yerda amallab noutbuk topib o'rganayotgan insonlar bor. Ochig'i, ya'ni men bu yoqda uyga bormayman, ishlab turaman. Ya'ni misol uchun men 8 soat ishladim, 6 soatga olib o'tdim. Keling, bitta ish qilaylik. Bu narsalar kasb o'rgan, unaqa qilib, bunaqa qilib 1 yil vaqtini olgan narsalar juda qiyin. Ya'ni unga men masalan nimani tavsiya qilaman? Maliyara masalan, yoki mana deylik kafel teradi. Yoki shuvoqchi. Umuman farqi yo'q. Qurilish sohasida ishlaydi. O'z sohasini shunchaki san'at darajasiga olib chiqsin. To'g'ri. Nima qiladi? Ijtimoiy tarmoqqa avvalgi holati va tergandan keyin qanaqa bo'ldi? Masalan, kafelni to'g'rama-to'g'ri terish mumkin, kafelni keyin yonma-chaqaq terish mumkin. Ya'ni bir-biridan qanaqadir zazur qoldiradi yoki juda ko'p usullari bor-da. Kafelni rangli qilib terishligi mumkin. Ya'ni o'zining sohasini san'at darajasiga olib chiqsa bo'ladi. Burak degan yigit bor Turkiyada. Power. Pobre yigit, oshpaz yigit. Shu bolani nima bitta afzalligi bor desa, hech qanaqa afzalligi yo'q aslida. Ovqati boshqaniki bilan bir xilmi, bir xil. Nima afzalligi? U shunchaki o'z sohasini san'at darajasiga olib chiqdi. Qanday qilib? Hamma ovqatlarni katta-katta hajmda qiladi va tabassum bilan qiladi. Bo'ldi. Qaramaydi. Bo'ldi. Ya'ni endi hozir biz aytayapmiz, birdan kelib kasb o'rgansin, til o'rgansin. Endi bu insonlarga 35 yoshli bo'lgan odam, ikkita farzandi bor, ota-onasini boqish kerak, ya'ni qaramog'ida 4-5 ta bo'lgan odam bu ishni qila olmaydi. Nima qilsa bo'ladi? Haqiqatan o'z sohasi eng zo'ri bo'lsin va odamlarga o'sha ishni ko'rsatishni o'rgansin. TikTokga video qo'ysin, TikTokda qanaqa ishlash mumkinligini o'rgansin. TikTokda qilgan ishini olib kelsin, o'ziga klient topsin va biz shunaqa programlar bilan O'zbekistonda o'zida kamida 1 yil, 1.5 yil kutasiz. To'g'ri aka, sizga bu kishining gapirosi to'g'ri kelyapti bu yerga. Boy tugatmadingiz, kitob boshqa haqida aytdingiz-ku. Odamlarning aksariyatining muammosi ham shunda-da, menimcha. Bo'sh vaqtida kitob o'qimaydi. Yo, mana bo'sh vaqt bor. Shu ustada ham bor bo'sh vaqt. Men o'zim ham ishlaganman, bo'sh vaqt topiladi-da, barmi? Qo'lga olib kitob ochilsa, siz aytgandek mana shunaqa narsalarni o'qilsa, ko'rilsa kerakli narsani. Prosta o'tirib olib, yotib olib qanaqadir hali jinnicha konsertlarni ko'rolmasdan, boshqa narsalarni ko'rolmasdan odam o'sha holatda ham o'sishni boshlaydi, lekin ogohlantirish kerak. To'g'ri, biz mas'uliyatimiz bu narsa. Haqiqatan ham hamma narsani tashab, kelib turgan pulingizni tashab, ishingizni tashab, ayniqsa boquvchi bo'lsangiz, sразу til o'rganishga o'tib ketmang. Agar o'rganmoqchi bo'lsangiz, ishingizni tashamagan holatda bo'sh vaqtingizni ajratishga harakat qiling. Shunaqa. Va intizom bilan, ya'ni masalan, kuniga bir soatdan bo'lsa ham, u bardavomli eng katta narsa. Bardavomli eng katta narsa va yana so'ragan bo'lardim, o'z sohangizni, o'z ishingizni san'at darajasiga olib chiqing, bo'ldi. Odamlar kameradan uyalasiz, boshqa narsa bo'lasiz boshida masalanda. Hammani qo'lida telefon bor-da, bugun istalgan odam yulduz bo'lishki imkoniyati bor. Istalgan odamda. Qo'lida shu imkoniyat bor hammani. Shunchaki yana aytaman, o'z sohasini san'at darajasiga olib chiqsin. Masalan, bo'yoqlar bilan ishlaydi, ranglar bilan. Shunaqa o'ylasin, nima qilsa chiroyli chiqadi bino. Bo'ldi. Va shu endi ertaga o'zining ishini qo'ygandan keyin, akajon ish bormi? Akajon, men ishimni qilib berasizmi? 4-5 ta klient chiqadi. Keyin sekin vatanga qo'yib o'sha ishni qilsa bo'ladi. Unda endi vaziyat o'zgaradi. Ya'ni ota-onasini, farzandlarini, oilasini oldida turib shu ishni qila oladi. Bu endi minimal narsalarda aytmoqchi bo'lganimiz. Minimal narsa, lekin shu ishni qilsa bo'ladi. Buni bemalol qilsa bo'ladi. Endi lekin yana o'sha narsa, yana baribir mutaxassisga borib taqalamiz. Siz o'sha sohada haqiqatan shu ishni rostdan yaxshi qila olishingiz kerak-da. Oddiy yechimda haqiqatan. Misol uchun Rossiyadan turib, usti misol gipsa kartonchi. Rossiyadan turib portfoliosini yig'ish kerak, o'zini portfoliosini. Qilgan ishini rasmiga olib yurib, keyin O'zbekistonda oddiy narsa, ijtimoiy tarmoqlarda, Facebookda ham aktiv bo'lib, men ustaman yoki bir shunaqa ustalarning eng gigantlari kimlar, aloqaga chiqib, assalomu alaykum palonchaga, men Moskvada ishlayman, qo'limdan mamlaq ishlar keladi. Ishini tashlasin. Men shunaqa gips san'at asari deyapsiz, san'at darajasiga. Shunaqa gipsa kartonlar bilan qila olaman, shunaqa mukammal narsa ham qila olaman desa va menga ish bormi desa. Usti hozir haqiqatdan katta-katta gigantlarda men ochig'ini bilaman, misol uchun 1000 kvadratdan kamiga gipsa karton olishmaydi. Shunaqa odamlar bor-da va siz qishda zakaz bersangiz, bir yozda keladi-da siz o'chirtingiz. Ya'ni shunaqalar bor va siz zo'r ish qiladigan bo'lsangiz, ular sizni albatta ishga oladi.
Ya'ni yechim oddiy. Ya'ni haqiqatan Timurga aytgandek, san'atdan olib chiqishlik, ya'ni sifatli professional qilishlik va hech qanaqa tanish yo'q, ijtimoiy tarmoqlar aktiv bo'lib turib, ya'ni insonlar o'rganishi kerak. Kim bor? Shu O'zbekistonda aynan shu qurilish kompaniya bo'lsa kimlar zo'r? Kimlar nima ishlayapti? Va albatta men aniq bo'laman, ularga ham yaxshi-yaxshi anovlar kerak-da. Qadrlar, mutaxassislar kerak-da. Umumiy narsa menejmentga oid kitoblar o'qing. Balki siz jamoa bo'lib shu qurilishlar qila olasiz va shunaqa bir ishlangki, ko'p ustalarda yana bitta muammo bor, qaytib kelmasligini bilib turib shunga yarasha ishlaydi. To'g'ri. Bu juda, ya'ni ishga sovuqqonlik bilan yondashadi. Sizda lekin imkoniyat bor edi. Klientni bergan mijozni undan yaxshiroq rozi qilib, ertaga boshqa odamga tavsiya qiladigan darajaga olib chiqib qo'yish. Meni bu ishlarda vatanda o'zim ham qilsa bo'ladi deb hisoblayman. Chunki ayni paytda oddiy o'sha unvalni qo'yib beradigan ustadan 3 kun kutishga majbur bo'lgan odamlarmizda. To'g'ri. Bo'lganmiz-da bu. O'zi kran buziladi-yu, yaqinda bo'ldi-da. Сразу дипломсы учаркен. Дашка қарап, umuman hech qatta o'qimagan bitta ustani aka derkansiz. Shunaqa ishim tushdi mana yaqinda. Mana anaqa smesitel buzilib qoldi ichidagi anaqasi bilan. U almashtirguncha mana tomib ketdi. Bitta santexnik odamni olib keldim, yosh katta odam, hech qatta o'qimagan hech narsani bilmaydi. Gaplari ham bir g'alatida. Men o'sha anaqa bir aka assalomu alaykum deb chiroyli gapirishga harakat qilyapman, umuman boshqachada. U qo'pol kurs. Lekin aka kelin deb ishim tushdi. U insonlar ham juda ham muhim. Ofisimni atichinta qildirdim-ku. Ya'ni atichinta qildirdim bitta xonaga bir. Nima qildirdingiz? Atichinta. Italyanski, ya'ni nima deydi? Nima deydi? Men bilmayman, o'sha so'rayman. Biz $300 bo'ldi anonsini o'zi. Materialni o'zi $300 bo'ldi. Lekin ustani o'sha devorni suvab ketishi bir kunda ertadan kecha qildi $400 bo'ldi. Men $700 berib yubordim. Ya'ni uni mehnati o'sha mahsulotdan ham qimmat bo'ldi-da. Aka oddiy narsa ochiq oldi, ana qilib chiqyapti-da. Ya'ni boshqacha usul, ya'ni o'zini anonsi bor ekan, ya'ni u oddiy savoqcha qila olmaydi u narsani. U aynan shu narsaga o'qigan yoki shogird tushganda bir kunda 4 million so'mda ochig'i. Endi tasavvur qiling. Kimdir uchun bir kunda 500 ming topish katta narsa. Ya'ni o'sha narsani boshqalar ham qilish mumkin edi. Va biz u ustani bir hafta kutdik-da ochig'i. Bitta qurilish kompaniyaga yetdik. Ya'ni ko'chada ustadan o'zini topa olmadik. Qaysi qurilish kompaniyada ishlar ekan. Bu degani ko'chada unaqa odamni yakka o'zi topish qiyin degani, unaqa ustani o'zi kam ekan. Kamligi uchun qurilish kompaniyasi uni olgan. Ya'ni kimdir u narsani bir hafta o'rganmasa bo'ladi-da, chunki unda bor qo'l bizda ham bor. YouTube dan o'rgansa bo'ladimi? Aka ishoning YouTube'da bor narsa o'rgansa bo'ladi. Aka siz o'z ishingiz bilan shug'ullaning. Ishoning YouTube'da o'rgansa bo'ladi. Chunki demoqchi bo'lganimki, agarda kuniga $400 olayotgan odam bo'lsa, shogird olgisi kelmasligi mumkin-da, shunaqa narsa bor-da. Shunaqa. Men o'zim boshimdan o'tgan, o'rgatdingmi o'n narsani deydigan bo'lsam, yo'q degan holatlar bo'lganda, shuncha so'ra. Ishoning YouTube'da bor, aniq bor. Keyin yana bitta tavsiya, o'zi boshqa qatlamdagi odamlarga men tavsiyam, tavsiya emas, iltimos ma'nosi, ko'p pul topadiganlarga. İltimos tepadan pastga qaramas, qaramaylar. Ofitsiantlarga, ustalarga, ko'chish beradiganlarga hurmat qilib gaplash kerak hammasi bilan. Chunki ular ishni majburiyatdan qiladi. Ha, bu foyda u ham insonda. Ertaga uni o'rnida biz bo'lamizmi yo'q, bu narsaning garantiyasi yo'q, aslini olgin. Keyin yana bitta qo'shimcha narsa, odam o'zini sohasini o'zgartirishga menimcha hech qachon kech emas deymanda, aynan hunar bo'ladigan bo'lsa, kimdir aytadiki, duradgorman faqat shu bilan ketaman. Chunki duradgorga bo'lgan ehtiyoj bugun bor, ertaga bo'lmasligi mumkin-da. Bugungi ehtiyoj aytaylik santexnika kuchli bo'lishi mumkin. Agarda faloncha qilayotgan narsani boshqa odam ham qila oladi-da. Masalan, uchun men til o'rgandim yoki siz 3D Max qila oldingiz, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, boshqa odam qila olmaydi degan emas-da u narsa. Bizdan ko'ra yaxshiroq qilishi mumkin-da. Boshqa o'sha $400 undan ham zo'rroq qilib turib, o'zining metodini yaratib turib bu $500 deyish mumkin, misol uchun. Demoqchi bo'lganimki, odam qo'rqmasligi kerak o'sha sohani o'zgartirishga, yangi narsadan, yangi narsani sinab ko'rishga. Aka, ancha yil oldin bitta voqea bo'lgan. Bitta o'sha suvoqchi yigit, o'sha maylar qilgan yigit. Shpakovkadan o'rganib chiqdi, ya'ni nimani qo'ssa nima bo'ladi, qanaqa qotadi deb turib, ya'ni o'zini ishini ustida ko'proq ishlagan. Nimani qo'ssa qanaqa qotadi, qanaqa ko'p bo'ladi deb turib, o'sha bola nimadir retsept topib ishlab chiqarishga o'tib ketgan ekanda, kimdirga borgan, investorga borgan, zavod qurishgan ekan.
Zavodning nomini taxminan bilaman, lekin aytmayman, adashib ketmaslik uchun aytmayman, lekin aniq bo'lgan voqea, ya'ni o'zi nimadir kashf qilgan investorga borgan, ular shu narsa ishlab chiqarishga o'tganda, ya'ni oddiy shu o'zini sohasida mukammallashtirishi ko'proq ustida ishlagani uchun shu narsaga erishdi demoqchimanda. Amalda bitta nima narsa bo'lgan. Bitta shogirdimiz Koreyada ishlar ekan, reseptionda ishlar ekan, mehmonxonada. U mehmonxonada o'sha 3D Max'da shug'ullanib o'tirganini qanaqadir kimdir ko'rib qo'yganda, "Ey, sen bunaqa narsani bilasanmi?" deb turib, uni yoqdan bo'shatib, o'zini firmasiga ishga oldi. Masalan, shogirdi faxrlanib yozibdi, "Men reseptiondan ularni o'sha dizayner firmasiga o'tdim. Meni qo'limdan kelayotgan narsani ko'rdi-da, meni u joydan olib tashlab, masalan, men oddiy ishchi edim yo'q" deyapti-da. Ya'ni oddiy narsa nimadir qilib hayot o'zgarishi. Ha, prosta aytmoqchimanki, biz stroyka Rossiya haqida gaplashamiz-da. Bilaman, o'z bu kechada reklama qilib o'tdim-da. Ha, u reseptionda Koreyada ishlash juda bir yomon holat emas o'zasini olganda. Chunki hozir mana qo'limda ishlaydigan odam, hayot degan bola kraskalarda, anaqa qani, asfalt kraskalarda Koreyada kelganda 60 kilo edi, 180 bo'ygan. Men rak bo'lib qoldim o'ylaganim ko'rganimda. Ishonaveringki, yuzi kirib ketgan, ozib zinadan zo'rga chiqdi-da. Aka dedi, o'ylardim dedi, yana bir oy, anaqa shu 6 oy yurganimda men shunga qaytdim dedi. Aytayaptiki, u yerda men 2000 dollar, 3000 dollar pul ishlardim dedi. 4 soat uxlardim dedi, 1 yil mobayn. Sog'lig'imni yo'qotdim. Aka ozimdan ancha ko'p topadi-da. Shaxsan o'zim ko'rgan narsalar, masalan, uchun uylanish kerak, 5000 dollar qarz oldi. Uylandi, to'ydan keyin 1 haftadan keyin ketdi. Qarz uchun 6 oydan keyin qaytib keldi. Bu nisbatan men o'ylaymanki, qiz ham 1 haftadan keyin erim ketadi deb tegmagandir. Ertaga bularni oilasida muammolar kelib chiqishi mumkin. Qaynota tomonidan qanday jahl chiqardi? Nimaga ketib qoldi Rossiyaga? Uylandi, nimaga uylandi, nimaga ketdi? Misol uchun o'sha kelgandan keyin uylanishi mumkin edi-ku. Va bu yoqda yosh farzand tarbiyasi. Ya'ni birinchi navbat ota-ona sog'inchi, ya'ni ayol sog'inchi va ulardan uzoqda bo'lish. Ochig'i bunaqa holatlarda men ketishi noto'g'ri deb bilaman, shaxsiy fikrim. Ya'ni yosh kelinni tashlab ketishlik va kelgandan keyin u bilan bo'ladigan muammolar juda ko'p muammolar uchrashi mumkin. Ota-onasi bilan ham xuddi shunaqa holatda. Shunga men o'ylaymanki, to'yi bizni ko'pchilik odamlar uchun qilgan-ku. O'shani hisobiga balki qimmat bo'lib ketar bitta to'y qilish. O'shani qarz olmasdan qilsa va qanoat qilsa, shunda oilasini davrasida bo'lish baribir boshqacha deb bilaman. Chunki Alloh taolo baraka berib qo'yadi shu bilan ham. Farzandi, ayoli, ota-onasini yonida ish qilsa va bu ochig'i orzu havas uchun Rossiyaga ketishlik bu umuman arzimaydi, ya'ni ota-onadan aslida orzu havas shu emasmi? Ayolni yonida bo'lishlik, bolalarni yonida bo'lishlik, ota-onasini bag'rida bo'lish aslida shu emasmi orzu havas? Biz qanaqadir mol-mulk, mashina va dang'illam uy uchun yo to'yimizga palonchini chaqirishlik uchun arzimaydi demoqchiman Rossiyaga ketishlik. Lekin ko'rayotgan odam aytishi mumkin-da, men yashash uchun ketdim, bular uchun emas deyishi mumkin. Tushunyapsizmi? Meni 5ta ro'zi, 5ta oilam bor, 5ta jon bosh bor. Men ularni boqish uchun ketdim. Uni qo'yib sator deyish ham mumkin-da, aka. Yo'q, bularni men hurmat qilaman, ochig'i eng hurmat qilganlarim shular aslida. Lekin ular yana bir harakat qilsin. Biz boya aytgandek, nima deydi? Ma'lumotlar berdik-ku. Ya'ni qaytish uchun nimalar qilish kerakligini bir harakatini qilib ko'rsin. Biz aniq bilamiz, hammani 100% qaytara olmaymiz. Lekin imkoniyati bor va qaytish ehtimoli bor va qayta oladigan insonlar ham bor-da ularning ichida. O'zbekistonni o'zida undan ham ko'p pul topish mumkin bordi, biz shunga harakat qilamiz. Lekin bu 100% ana qila olmaymiz, hammani qaytara olmaymiz. Lekin ehtimol bilan imkon boricha biz qaytarishimiz kerak. Ya'ni O'zbekistonda o'sha aytadi, shunaqa holatda bo'lki, adasi qo'ying ketmang o'sha joyga. Yetyapti pulimiz deydi. O'g'lim qo'y ketma. O'shunaqa bolalar ham ketib qolyapti. To'g'ri, endi holatga qarash kerak. Avvalambor biz hozir nima deydi? Shuncha gaplashdik, bu narsa oson demoqchi emasmiz. Shuni tushunishni xohlayman odamlarni ham. O'zimizcha o'tirib olib, bu narsa oson, bitta bir kunda qilib yuborsa bo'ladi. Yo'q. Qiyin bo'lishi mumkin, daje qiyin qaror bo'lishi ham mumkin. Ketmaslikni o'zi ham demoqchiman. Endi avvalambor odam o'zining holatini o'zi biladi-yu. Hayotda qanaqa muammolar borligini. Baribir shunga aylanib kelyapti-da. Qanaqadir yo'lni topishga harakat qilish kerak insonning o'zi. Biz gapiramiz, da'vat qilamiz. Yaxshi yo'lda O'zbekistonni yaxshi ko'rganimiz uchun, xalqimizga ozgina bo'lsa ham jon kuydirganimiz uchun, lekin avvalambor o'zi qaror baribir o'sha insonga borib taqaladi. Shunga bugungi gaplarimizni eshitgan bo'lsanglar, tomoshabinlar, iloji bo'lsa birorta qarorga kelishga harakat qilinglar. Shab ish tashlab ketmanglar yoki
birdan yomon desam o'zgartirmaydi, avvalambor o'ylab, yaxshilab efirni qayta ko'rib, может быть, bari. Bu shunchaki turtki bo'ladi. Bu shunchaki kimdir uchun turtki bo'ladi, lekin haqiqatan bu narsani insonning o'zi anglab yetish kerak va o'zi harakat qilish kerak. Aynan, anglab, to'g'ri. Da, anglab yetish kerak. Shu gap juda yoqdi menga. Prosta bilish o'zi yetmaydi, anglash kerak inson. Menimcha bu fikrlar ozgina boshqacha talqin qilingan holatda negativ munosabat ham uyg'otishi mumkin bu fikrlar, lekin shaxsan men o'zimning fikrim shuki, agarda shu ko'rsatuv orqali 10 ta odamni yoki 20 ta bolalarni da maktabdagi bolalarni ushlab qola olsak va shu yerdagi insonlar ingliz tilini o'rgangin dedi, shuni o'rgandim, shu narsa meni saqlab qoldi degan shu katta yutuq deb o'ylayman. Agarda kimdir misol uchun 3D Max'ga yoki boshqa narsaga qiziqib turib, imkoniyatdan kelib chiqqan holatda Rossiyada turib shu narsani o'rganib, chunki siz bu narsani real holatligini bilasiz-da, qilyapti shu narsani. Agar shuna qiladigan bo'lsa, 10 ta odam bo'lsa ham yutuq deb o'ylayman-da, qanchalik negativ munosabat bo'lmasin. Men so'ragan bo'lardim, shu ko'rsatuvni ko'rgan va ko'rayotgan ukalarimizdan, akalarimizdan, agar shu ko'rsatuvni ko'rib, ma'lum bir muddat o'tgandan keyin til o'rgansangiz yoki birorta ID kasbni o'rgansangiz yoki Rossiyadan qaytib turib, bu yerda halol mehnat qilib, o'sha Rossiyadan ishlayotganingizdan ko'proq topa olsangiz, iltimos izohda yozib qo'ying. Biz bir kun, balki ko'rsatuv chiqqandan keyin, 1 yildan keyindir, 2 yildan keyin shu narsani yozayotgan bo'lsa va biz o'sha narsani foydasini yillar o'tib bilsak ham, biz uchun o'sha narsani o'zi yetadi aslida. Ko'rsatuvning umumiy qoidasiga ko'ra xulosani o'quvchini o'ziga qoldiramiz, ko'rgan insonlarni o'ziga qoldiramiz. Nasib qilsa keyingi ko'rsatuvlarda yanada qiziqarli mavzularda suhbatlashguncha deb qolamiz. Rahmat barchaga. Ijodiy jamoa. Ko'rsatuv muallifi va suhbatdosh Temurbek Adhamov. Rejissor Azimjon Rahimjonov. Loyiha koordinatori Rayhona Arziqulova. Operatorlar Abbos Akbarov, Ibrohim Botirov. Montaj ustalari Ibrohim Muhammadiyor, Abdulaziz Bekpolat. Motion dizayner Muhammad Yusuf Abdukarimov. Grafik dizayner Xadija Tohirjonova. Art direktor Shavkat Abduhalilov. YouTube bo'yicha mutaxassis Shavkatjon Ahtamov. Badiiy rahbarlar Javohir Izzatulloh, Ali Zayirov. Kadr ortidagi ovoz Najot Nur. Alohida mavzu.